Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'i nazar biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kaminaning streamlari va ayni paytda Facebook Live mehmonimiz O'zbek operasining bugungi qirolichasi, kelajak yulduzi Shirin Mamatova. Assalomu alaykum Shirin. Charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz? Aha, mana kuzning birinchi oyi va demak, birinchi oyni ham tugatamiz yaqin kunlarda. Kuz yoqadimi sizga? Yoqadi. Sentyabr oylari. Yoqadi. Aha. Nimasi yoqadi kuz? Bilmadim, salqinroq bo'ladi. Lekin yoz anaqa yoqadigani yoz lekin. Aha. Yozda tug'ilganman. Yozda tug'ilgansiz o'zingiz, sir bo'lmasa? 21-iyulda. Iyulda. Aha. Eng issiq paytda. Tushunarli. Tug'ilgan kuningizga nima sovg'a qilishni esda qoladigan? Bilmadim. Har xil narsalar. Kutilgan sovg'a bo'lmadi demak. Endi kutilgan deganimki bir surpriz holatda nima? Menda o'zim xohlaganim, yaqinlarim o'zim xohlagan narsalar bilardi o'shaning uchun sovg'a qilishgan. Har xil brasletlar, qiz bolaga nima yoqadi? Brasket, soat, aha, tushunarli Shirin. Odatda opera yulduzlarining tanilishi qiyin bo'ladi. Qaysi ma'nodaki, endi baribir opera ommaviy san'at turi hisoblanmaydi-da. Shu ma'noda opera yo'nalishida ijod qilayotganlarning tanilishi u qadar oson kechmaydi. Lekin mustaqillik yillarida, demak, opera san'ati kashf qilingan yulduzlardan biri sanalasiz. Bugun Shirin Mamatova desa juda ko'pchilik taniydi. Bunga qanday qilib erishdingiz? Endi men 2011-yildan beri shu operaga kirib kelganman. 6 yil bo'ladi. Albatta, boshida juda ham qiyin bo'lgan, chunki oldin estrada yo'nalishida ijod qilganman. Ijod qilganimda endi dadamlar 2010-yili Zulfiya nomidagi davlat mukofotini sovrindor bo'lganidan keyin O'zbekiston davlat konservatoriyasiga imtiyoz darajada imtiyozli anaqa o'qishga kirsam bo'lardi-da, imtihonsiz. O'shanda dadam operaga kirasiz degan bo'lgan. O'sha yig'laganman. Yo'q, meni hech kim eshitmaydi. Estradada tez tanilaman, klip olaman, anaqa qilaman, opera kimga kerak deb rosa yig'laganman. Yo'q degan, operaga o'xshaydi. O'zbekiston haqida eng qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lishni va eng dolzarb dunyo yangiliklaridan boxabar bo'lib borishni xohlasangiz, Olam kanali aynan siz uchun. Olam kanaliga obuna bo'ling va birinchilardan bo'lib O'zbekistondagi eng so'nggi yangiliklarni, O'zbekistonning Yevropa va Rossiya bilan aloqalardagi o'zgarishlarni kuzatib boring. Olam kanali bilan siz muhim hodisalarni o'tkazib yubormaysiz. Kanal go'tuvchi ssilka rolik ostida. Demak, sizning o'zingiz ham hattoki operani xushlamagansiz boshida. Bir yil juda ham qiyin bo'lgan. 2011-yil o'qishga kirganman. Bir yil bo'ldi, o'tib ketaman baribir estradaga. Menga yoqmaydi opera, zerikarli, hech kim kelmaydi konsertlarga, eshitmaydi, tanimaydi meni deganman. Lekin yillardan keyin yaxshilab o'rganib, chunki estrada ham opera umuman boshqa-boshqada, misol yo'nalish. Ijro etish maneralari, estradada misol improvizatsiya qilsa bo'ladi, xohlagancha ashunda ijro qilsa bo'ladi. Lekin operada bizda shu 18-chi asrda kompozitor, bastakor qanday qilib yozib qo'ygan bo'lsa, shu belgilar bilan aytishimiz kerak, shu pravilalari bor, shu xuddi shunday aytishimiz kerak. Aha. O'shaning uchun juda ham qiyin opera. Osonmas. Osonmas albatta. Keyin endi juda ham ko'p kuch ketadi. Operada tez charchab qolamiz. Estradada bunchalik kuch ketmasdi. Lekin hamma yo'nalish o'zgacha qiyin deb o'ylayman. Siz bilan bir qatorda chiqqan operachilardan ko'ra siz ko'proq tanildingiz. Bunga nima sabab bo'ldi deb o'ylaysiz? Bilmadim, endi men unaqa tanilmayman deb o'ylamayman. Estrada yo'nalishida qancha ijod qildingiz? 9 yoshimda estradachilik ijod qildim. 9 yoshimdan boshlab. Endi ijod qanaqa bo'lgan? Konkurslarga borganman, chet elga.
Moskva, Belarusiya, Qozog'iston. Shunaqa детский конкурслар bo'ladi. Savenskiy bazar degan konkurs bor Belarusiyada. Prezidentskiy simpatiya olganman. Polni голосование на Россия каналларда ko'rsatgan kichkina bo'lib ashulalarni ijro qilganman. O'zimiz respublika konkurslarida birinchi o'rinda olganman. Gran-pri. Shu 9 yoshimdan shunaqa endi ijod qilganman. 2011-yilda shu konkurs o'tiraga o'tib ketgan. Lekin hozir baribir Baribir estrada baribir tortadi. Tushunarli. Ma'rufbek salom yo'llamoqda. Anvar aman, salom, kim bu dedi. Mana kim bu deganlarga qanday deb tanishtirasiz o'zingizni? Qanday? Opera xonandasi. Tushunarli. Moskvadan Surajjon salom yo'llamoqda. Salom Jasur aka, Buxorodan salom va sizga oilaviy baxt tilamoqda Behruz. Привет из Туркмении, демокт, Эльмира Туркмен. Ассаламу алейкум, Тоджикистандан, саламлар. Омадингизни берсе илохим, демокт, Мухаммад. Ургуттан, Мухриддан, салам йўллади. Привет из Санкт-Петербурга, демокт, Хасан Хазратов. Аваз Батырханов, салам, сингилимизга каттакон салам. Мароканд ресторанидан, Авазбекдан, салам. Санатингизга қоил, демокт, мана аваз сизга. Гулсана Мамазаев ижодига қандай қарайсиз? Juda inoqsizlar. Ijodi yoqadimi, rostini ayting dedi Muhammad To'xtasinov. Mana shu o'zi konsertlarga juda ham kam kiraman. Siz O'zbekistonda misol estrada eshitaman, o'zbek estradasi, lekin juda ham kam. Aslida endi opera eshitaman emas, lekin misol Lara Fabian endi zarubezhniy estrada ko'pincha eshitaman. Lekin mana shu har yili ikkita odamni konsertiga kiraman faqat. Taklif qilishadi. Bu Gulsanam Mamazoitova bilan Ozodbek Nazarbekov konsertiga kirganman faqat. Xalqlar do'stligi saroyiga faqat ikkita odamni konsertiga kirdim. Kelgan joydan davom ettiramiz. Bu streamning ikkinchi qismi. Aha, Sherin Gulsanam Mamazoitova haqida gapiryapti. Gulsanam opani va Ozodbekni konsertiga kirganman faqat. Jonli ijroda bo'lgan shu konsertlari, lekin to'g'risini aytsam, yaqin bo'lganim uchun emas, to'g'risini aytaman. Menga yoqadi misol ijodi, o'sha konserti zo'r o'tganda, har qanday esimda bor. Bilmaganman qanday qilib o'tib ketganini. Zerikmaganman har qanday. Ko'pincha konsertlarga men kirmayman, zerikib qolaman. Chunki fonogramma ijro qilishadi, bilaman-da, o'tiraman, qachon tugarkan, chiqib ketaman deb. Lekin ular konsertni boshidan oxirigacha o'tadi. Gulsananing ijodidan nimalar o'rgangansiz? O'zimni anaqamga o'rganmaganman, lekin bu sanam tarafdan. Chunki yo'nalishimiz umuman boshqa-boshqada. Agar estrada balki ijro qilganimda o'rganardim. Ozodbek Nazarbekovdanchi? Ozodbekdan ham endi bilmadim, lekin bizda yo'nalish umuman boshqa-boshqa. Lekin ularni hurmat qilaman, unaqa katta-katta odamlar emas, har qalay men kichkina bo'lishimga qaramay hurmat qilishadi, ijodimni hurmat qiladi, har doim poddержка qilishadi. Shirin, o'zingizdagi qaysi xarakterni o'zingiz yaxshi ko'rasiz? O'zimni yaxshi ko'rgan taraf xarakterimda hammasi bilan bir xil gaplashaman. Demoqchimanki, bir kattaroq odam bo'lsa-da, bitta bir uruvinglarni anaqa qilmayman. Hammasi bilan bir xil gaplashaman. Bir xil salomlashaman, bir anaqa grubo говоря, paxta qo'yadigan odatim yo'q. Bu sezildi. Bu sezildi. Allaqachon qaysi xarakteringizdan voz kechingiz keladi? O'sha xarakteringiz xalaqit beradi deb o'ylaysiz? Bizda o'ylodim mashkillarda o'zi hozir esimga kelmayapti. Tushunarli. Afg'onistondan Asif Sa'dat salom yo'llamoqda. Nima deb o'ylaysiz, afg'on xalqi uchun opera qay darajada muhim? Uncha muhim emas, bo'lmayman. Lekin ularni o'zini milliy anaqalari zo'rda, ovozlari, musiqalari. Nima deb o'ylaysiz, Afg'onistonda opera san'ati rivojlansa, nimani o'zgarishga xizmat qilishi mumkin?
davlat madaniyatiga, odamlarga anaqa o'zgariladi-da, shu taraflarga. Madaniyat ko'tariladi. Tushunarli. Opera tinglayotgan insonlar farq qiladimi? Masalan, pop yo'nalishidagi, pop yo'nalishini sevadiganlardan, jaz yo'nalishini sevadiganlardan, rock and roll sevadiganlardan. Sizda misol opera tinglaydigan ham, jaz tinglaydigan odamlar ham bor. Masalan, faqat opera tinglaydigan emas. Yo'q, men tom ma'noda aytmoqchiman-da. Masalan, men yaqinda open air bo'ldi. Juda ham xursand bo'ldim shaxsan men bir o'zbek sifatidan. Mana bizda ham bo'lar ekanki, shunaqa bir yuqori darajada, yuqori saviyadagi konsertlar tashkil qilsa. Mana shu konsert menimcha shu konsertga kelgan tinglovchilar ham qaysidir ma'noda baxtli tinglovchilar. Tushunyapsizmi? Shu ma'noda aytmoqchiman-da. Mana opera tinglaydiganlar qaysi jihatlardan ajraladi? Tinglovchilar o'rtasida farq bo'ladimi demoqchiman. Sanat общий ma'noda deb o'ylayman. Menimcha ha deb bilaman, sababi o'ta yuqori madaniyatli odamlargina operani tushunadi. Endi umuman misol jazz. Yo'q, tushunmadingiz. Masalan, u operani tinglagan pop yo'nalishini tinglashi mumkin, tushuna olishi mumkin, rock and roll ham tinglay oladi, jazz ham tinglay oladi. Shu ma'noda aytmoqchiman-da, o'ta yuqori didi bor yoki masalan, o'zining musiqa tinglash san'atini yoki qobiliyatini sayqallay olgan insonlargina operani tushunadi va shu san'atga nisbatan hurmat hissi uyg'onadi u insonlarda. Agar operani misol tushunsa, inson jazz ham tushunadi, hamma anaqalarga qiziqadi-da, hamma narsani tushunadi, estradani shu ma'noda aytmoqchiman, azizlar, tinglab turinglar operani demoqchiman. To'g'ri, boshida hazm qilish oson kechmas siz uchun, lekin 1-2 marotaba tinglab qolsangiz yaxshi bo'ladi. Tomoshabinlar, bizni tomosha qilib turganlarning fikrlari bilan sizni tanishtiraman, savollarni o'qib beraman. Andijonda qachon opera konserti berish niyatingiz bor demoqda avaz? Konsert hozircha rejada yo'q, lekin mening orzuyim birinchi o'rinda shu Andijonda mana shunday open airga o'xshagan bir katta konsert o'tkazish birinchi Andijonda. Balkim Andijon viloyati hokimiga mana shunday taklif bilan chiqarsiz, balkim g'oyangizni ular qo'llab-quvvatlar. Avaz Batirxanov, Sevara Nazoxonning qo'shiqlarini yaxshi ko'rasiz. Azgina bo'lsin, iltimos demoqda. Shirin oy deb qo'shimcha bo'ldi. Xo'sh, qaysi qo'shig'ini sevasiz? Ko'rgim keladi. O'zida lekin birinchi ijro qilgan ashulam umuman 9 yoshimda bu Sevara Nazoxonning qo'shig'i bo'lgan Ulug'imsan vatanimda. Keling o'sha paytlarni eslab ko'ramiz. 9 yoshda qanaqa yangragan, hozir qanaqa yangraydi? Lekin hozir esimda yo'q ashulam. Ana boshlar esimda yo'q. Esingizga tushgan joydan. Shodon kunim yo'lotgan sen. Nolon kunim yo'q otgan sen, yuzing bosib yuzimga, singlim deyma onamni, ulug'imsan vatanim o'zingsan. Sen shoxlari osmonlarga tegib turgan chinorim o'zingsan. Ota desam qizim deb bosh egib turgan o'zing. Ulug'imsan vatanim. Ey yashang, rahmat Shirinxon, live streamda. Live tingladik. Sevara Nazoxonning Ulug'imsan vatanim qo'shig'ida Shirin Mamatov ijrosida mana shunday yangradi 18-chi sananing tungida, tunida deydi-yu. Sevara Nazoxon bilan tanishmisiz? Ha, tanishman. Mana sizlar bizda latte Toshkent Palace mehmonxonasida o'zgacha lattesi bor-ku. Ichib ko'rasiz, keyin fikringizni aytasiz. Rahmat sizga. Shirin, Sevara Nazarxon ijodingizga qanday munosabatda? Bilmadim, endi yaqindan bir gaplashib ko'rmaganmiz. Yo'q, gaplashib qoldik. Gaplashib qoldinglar yaqinda. Mustaqillik bayrami. Yaxshi ham mustaqillik bayrami bor. Mana shunday san'atkorlar uchrashtirib turadi. Gaplashib qoldik. Ularga yoqadi opera, lekin tushunarkan. Vaytingizmi Nazarxonning qo'shig'ini kuylaganingizni, yaxshi ko'rishingizni? Yo'q, hali aytmadim. Hali aytmadingiz. Fursat bo'lmadi. Moskvada ham Kremlda konsert berdik. Yana ko'rishdinglar.
unda endi gaplasha olmadik. Aha. Baribir bir joyning farzandisizlar. U ham Andijondan tavallud topgansiz, ham Andijonda tavallud topgansiz. Aha. Operani anaqa Siyorova yaxshi ko'radi. O'zi birinchi Saodat Qobulovada o'qigan ekan. Aytishi bo'yicha. Saodat Qobulova birinchi mana shu O'zbekistonda opera ijrochilaridan biri. Shularda dars olgan ekan Siyorova. Muhammad To'xtasinov iltimos qilmoqda. Gulsanam Mamazaitovaning qo'shiqlaridan ham ijro qilib bersangiz, iltimos demoqda. Gulsanam bilasiz. Yo'q-a? Yo'q, ular milliy-da. Milliy qo'shiqlarni kuylashni bilmaysiz. Yo'q, milliy ijro qilganman oldin. Lekin hozir endi o'rgansam bo'ladi, aytsam bo'ladi, lekin ijro qilmayman, chunki estrada misol yaqinroq operaga. Lekin milliy umuman qarama-qarshi. Chunki ular tomoqda ijro qiladi-da. Biz tomoqda ishlatmaymiz-da. Biz faqat nafas yo'llarini ishlatamiz. Chunalla, Shatemirova, Durdona mashhur ashulalar bormi? Bizda endi operada o'zimiz ashular yozmaymiz, lekin kimnidir ashulalarini mana shu eski operalarni ijro qilamiz. Yo, mana estradada ham qo'shib kuylaganman dedingiz. Estrada yo'nalishi. Endi kichkina edim bu paytda. Ha, faqat birovlarning qo'shig'ini kuylaganmiz. Boshqa xonandalar. Yo'q, mashhurlarim bo'lgan kichkinaligimda, lekin hammasi endi yosh bolacha shundaychalar. Shunaqa detski. Tushunarli. Suhro Bahadov hurmat bilan Amerika Qo'shma Shtatlaridan estrada yo'nalishida fonogrammadan foydalanilsa, operada har doim jonli ijro. Shuning uchun ovozingizda ehtiyot qiling. Yevropa va AQSh sahnalarida O'zbekiston vakili sifatida qatnashishingizni istayman demoqda. Xohlasa, rahmat. Biz mana Kremlda konsert berdik, o'sha Moskvada. Va qanday kutib olishdi Kremldagi konsertni? Chunki biz simfonikiy orkestrimiz borgan, O'zbekiston yoshlar simfonik orkestri borgan, Kamoliddin aka boshchiligida dirijor bor, Kamoliddin aka O'rinbay, 60 kishi shu orkestr borgan, polni jonli ijro bo'lgan Kremlda. Juda ham yuqori darajada bo'lgan. Hamma xonandalar jonli kuyladimi? Faqat aldamang. Opera jonli bo'lgan. Opera jonli bo'lgan, rahmat. Haqiqat uchun haqiqat bo'lsa, haqiqat bo'lsa, adolatsizlik chekinadi. Yolg'on ishlataversanglar, har doim odamlar ham aldanadi, san'atkorlar ham, boshqalar ham, jurnalistlarni ham aldash ko'rinasizlar, lekin bizda juda manbalarimiz ko'p. Kim jonli aytdi, kim fonogrammani ishlatdi, ham informatsiyalar bor. U yerga borgan ashulachilar, san'atkorlar 100% bilaman, jonli ijroda ijro qila oladigan san'atkorlar borgan. Lekin fakt qila olmadi o'sha konsertni. Ulardan zavist qilmaganda, chunki tashkiliy ishlar. Tashkilotchilar shuni qilgan. Chunki biz operachilar shu konsert biz ham fonogramma aytishimiz kerak edi. Lekin biz sahnaga chiqmaymiz dedik. Agar opera fonogramma kelsa Moskvada bu uyat. Bu uyat. Biz uchun juda ham uyatlidi. Estradani misol fonogramma ijro qilsa bo'ladi, lekin bizda shunaqa momentlari borki, biz ayta olmaymiz unaqa fonogramma. Tushunarli. Azizam. Salom azizam. Juda xursandman. Men ham bugun uchrashishimizdan xursandman. Shunaqa deng. Qayerda uchrashishimizni bilasanmi? Xo'sh. Qayerda ekan? Oo, shahrimizdagi eng yaxshi restoranda. Men ham sizga surprizim bor. Oo, surpriz? Ha. Men ham surprizlarni yoqtiraman. Hozir. Biroq keldim. Pitsaga buyurtma berganmi deysiz? Tushunmadim. Kim u? Unutibman. Imzo cheking. Kim u ayol? Sizdan so'rayapman. Rahmat. Rahmat? Nimaga? Roma Pizza. Siz uzoq kutgan ta'm. Alo. Alo, azizim, bilasizmi men? Kim bu? Yana Afg'onistondan Ahmadiy salom yo'llamoqda. Qarang, Afg'onistonda ham internet yaxshi ishlayapti. Juda ko'pchilik tomosha qilyapti, lekin Beeline'dagi internet uncha yaxshi emas, o'zimizdagi Beeline. Bilmadim, bular qaysi kompaniyadan foydalanadi, lekin Afg'onistonda o'tirib bizni efirlarimizni tomosha qilishsa, bir yaxshi kayfiyat beryapti hozir.
Rana Shodiyevaga o'xshaysiz demoqda. Lazik Solmetov. Rana Shodiyevani qaysi filmlari yoqadi sizga? Yo'q, men naqa o'zbek filmini ko'rmayman. Nimaga? Bilmadim, eski kinolarni ko'rmayman. Demak, yangi filmlar sizni qiziqtira olmaydi. Qanaqadir bir aktyorlik anaqalari. Mahorat yetishmaydi. Demak, bachkanalik. Mavzu yetishmasligi. Birinchidan bir marta ko'rsangiz shu kinolarni ikkinchi marta ko'ringiz kelmaydi-da, o'zi bir kunlik qanaqadir kinolar. Endi men balki noto'g'ri, men zritel tomoshabin sifatida fikringizni aytyapsiz. Fikrimni o'zim fikrimni aytyapman. Chunki hozirgi kunda ko'pincha shu aktyorlar teatralni institutda o'qimagan, endi просто так chiroyliroq bir bo'lsa, shu kinoda tushib shunaqa qilishyapti-da, o'shaning uchun meni qiziqtirmayapti hozir. Tushunarli. O'zi kino tomosha qilib turasizmi? Serial ko'raman. Qaysi serial? Turk seriallari. Koreyski. Korey seriallari. Menimcha siz ham qish san'atasini ashaddiy muxlisasiz. Kichkinaligimda ko'rganman. Hozir qanaqa seriallar bor? Hozir yaxshi serial. Eskicha anaqalari bor, istorichskiy seriallari bor. Aha. Rosa zo'r seriallar. Menimcha Saroy javohiri deya tarjima qilingan bir film bor, o'sha tangem haqidagi. Tangemni ko'rmaganman, boshqa anaqalari bor, boshqa seriallari bor. Vazirli prinsessa, shunaqalar. Tushunarli. Koreyada bo'lganmisiz? Yo, rosa bormagan edim. Janubiy Koreyaga. Rosa ana ovqatlarini yoqtiraman. Qiziqaman, madaniyatiga anaqasi. Judayam qiziqaman. Shimoliy Koreyaga, shu yerga ham borgingiz keladimi? Yo, yo. Nimaga? Rasa o'sha Shimoliy Koreya hukumatiga aytgim keladi, hukumat rahbarlariga. Yaqinda mana raketa uchirishdi, u Yaponiya ustidan o'tib ketdi. Shunaqa bir katta bir mojarolar bo'lyapti. Har doim Shimoliy Koreya mana shu raketa uchirib, hadik sog'is keladi-da butun dunyoga. Men aytaman, undan ko'ra opera tinglanglar, yoki qo'shiq tinglanglar, yoki madaniyat bilan o'zingizni ko'taringlar deb maslahat bergim keladi-da. Masalan, mana hozir Koreyani qaysi biriga borgin keladi desak, butun dunyo albatta Janubiy Koreyaga borgim keladi. Shimoliy Koreya desang, yo'q, aslo deydi. Shimoliy Koreyaga o'zi borish juda ham qiyin. Masalan, ko'p o'qiganman, anaqadar u yerga o'zi kirishni o'zi juda ham. Shu ma'noda aytyapman-da, shuning uchun doim tinchlik bo'lsin, go'zallik bo'lsin, madaniyat bo'lsin degim keladi. Kino bilan teatrning farqi bor. Opera va estrada yo'nalishidagi farqlar haqida so'ramoqda Ahad Suhro. Endi opera estrada birinchi o'rinda ijro qilish o'zi bir har xil yo'nalish. Ijro aytadigan bizda misol u yerda ashula bo'lsa, bizda ariyalar bo'ladi. Spektakl aytamiz. O'sha spektaklda ariyalari bo'ladi, shularni ijro qilamiz. Farqi juda ham katta estrada bilan. Shu joyda bitta isbot etib qo'ying. Nima qilay? Bitta isbot etib qo'ying o'sha opera qo'shiqlari qanaqa farqlanishini. Ijro qildi. Jonli ijroda. Time to say goodbye. Why is it taking on my way? Why do you have to continue? Or is a silly vivre con te? Qoyil. Haqiqatan o'z fikrimizda qolamiz shu tarifda. Opera qirolichasi mana bugungi kun operamizning qirolichasi. Go'zal ovozingizga ko'z tegmasin. Shirin ovozingizga ko'z tegmasin deb qolamiz. Shirin va ushbu ijro barcha yurtdoshlarimizga, xususan musofirlarimiz uchun yangradi. Gap yo'q ovozingizga demoqda Suratjon Bobodadayev. Merhaba, karbash nisilsin demoqda Islomiddin Ahmadiy. Nima degani karbash? Kardash nisilsin. Kardash demoqchi bo'lgan, lekin karbash, kardash demoqchilar mana Ahmadiy. Avaz, menda taklif bor, Andijonda birinchi konsertingizni bizning restoranimizda qilsak, Marokand restorani sizga homiylik qilishga tayyor demoqda. Mana qarang-a. Endi
restoranda. Mardlar doim topiladi. To'g'ri. Restoranda qila olmayman, sababi qilsam misol jonli bo'ladi bizda. 70 ta, 60 ta odam orkestr bo'lish kerak. O'zim meni fikrim bo'yicha biz mana shu Andijon viloyatida vokzal bor, temiryo'l vokzalining ro'parasida anaqa bor, pamyatnik. Haykal bor-da, o'sha haykalni tagida. U kimning haykali? Bobur. Bobur haykali. Bobur haykalining tagida o'sha yerda konsert. Opera yangraydi, Shirin Mamatova ijrosidan. Open air-ga o'xshagan. Tushunarli. Tolibjon Isroilov tomosha qilmoqda bizdan. Salim Davlatovich, Baxtiyor Akram va juda ko'pchilik menimcha ijroingizga mahliyo bo'lib o'tiribdi. Chiroyli qiz ekan, ko'zlari chiroyli ekan demoqda Hasan Hazratov. Vaqtida ko'paytirganmi? Men tabassumingizni aytgan bo'lardim. Haqiqatan tabassumingiz chiroyli. Omad yor bo'lsin demoqda Muzaffar. Suqrob Ahadov super rahmat dedi. Jahongir Qarshibov qoyil demoqda boyagi ijroingiz uchun yog'layotgan fikrlar. Barakalla demoqda G'olib Mahkamov. Ziyoviddan olqishlamoqda. Bravo demoqda Avaz Batirxanov. Shu o'rinda aytmoqchiman. Avaz, men boya faktlarni o'qib chiqdim opera haqida. Demak, ayollar kuylaganda bravo deyish kerak ekan. Ayol kishilarni bravo deb olqishlash kerak ekan. Erkaklarni bravo deb olqishlash kerak ekan. Agar ko'pchilik bo'lsa bravo. Bravo. Demak, shuning uchun go'zal ovozimiz uchun bravo deb qo'yamiz biz. Mashallah, chu go'zal demoqda Mustafa Kemal. Bravo demoqda Donoxon. Endi biz baribir tushunsak tushunmasak mana shu bravo degan so'z qulog'imizga o'rganib qolgan ekan. Bravo desak to'g'ri bo'lar ekan azizlar. Salom Shirin, ijodingizga omad demoqda Yahyo Abdurahmonov. Ajoyib ijro, ofarin dedi Donoxon. Bravo, sog' bo'ling demoqda Abbos Qosimov. Omad hamisha yor bo'lsin dedi Abdulaziz Zakirov sizga. Mana Abbos Qosimov mashhur doirachi. Tanisim hozir Amerika Qo'shma Shtatlari istiqomat qilmoqda. Abbos aka, alohida salom deymiz, chunki Abbos Qosimov doira chalganda hamma qoyil qolib tomosha qilib o'tirgan va haligacha shunday. Ravshanjon Karimov, assalomu alaykum Jasurbek Shirinxon, Tojikistondan Tursunzoda shahridan salom sizga. Go'zal qiz ekan omad dedi Hamidulla Maqsudov. Avaz yozmoqda, qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar biz homiylik qilishga tayyormiz, omadingizni bersin. Mana Donoxon to'g'irlab qo'ydi fikrimizni, bravo deb sizga gullar jo'natmoqda. Tushunarlik. Bunyod yana to'g'riladi, bravo bo'lmasam demoqda. Qoyil og'asingizni ehtiyot qiling dedi demak Kozim Nugmanov. Bravo demoqda yana Donoxon. Hindistondan bizga Hamidulla Maqsudov salom yo'llamoqda. Hindistonda bo'lganmisiz? Yo'q. Hindcha qo'shiqlar yoqmaydimi? Yo'q, kinolar yoqadi. Ke qaysi aktyorlar, aktrisalarni hurmat qilasiz? Birinchi o'rinda hamma uchun albatta Shohruh Xon. Prezidentda yoqadi, Aishwarya Rai. Bo'ldi. Endi qolganlarni anaqa ismlarini bilmayman. Bilmaysiz-a. Azizlar, eslatib o'taman, real uchrashuv manzilimiz Latte Tashkent Palace mehmonxonasi va uning mana shunday ajoyib, demak, bog' restorani. Ijodiy guruhimiz Panorama View studiyasi va bizning hamkorimiz azizlar mana lobazar.uz. Bilasizmi, lobazar onlayn bozor desak to'g'riroq bo'ladi. Siz demak makro supermarketlar va korzinkadan istagan narsangizni onlayn tarzda xarid qilishingiz mumkin, xonadoningizga yetkazib berishadi. Bunda juda ko'p mashhur insonlar foydalanishga o'tdi. Umuman xalqimiz koriga yarayotgan eng ajoyib loyihalardan biri. Foydalanib ko'rib fikringizni aytasiz. Besamiy muchodan bo'lsin demoqda Jamshidbek Shamsuddinov. Har xil yo'nalishda aytishadi. Siz o'zingiz bilgan yo'nalishingizdan ayting deb qo'ygan bo'lardi. Uncha aytmaganman, lekin endi ozgina ijro qilib berishim. Besame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Besame. Bésame mucho, que tengo miedo perderte después.
Rahmat, tashakkurlar sizga. Azizlar, tomosha qilayotganingiz, demak, Facebook Live va mehmonimiz bugungi o'zbek operasining qirolichasi Shirin Mamatova. Shirin, juda omadli operachi, omad tilaymiz demoqda Farrux Adhamovich sizga. Abbos aka, sog' bo'ling. Kasimov, demak, Hasan Hazrat yozmoqda, ijodlarga omad yor bo'lsin. O'zi ham, ovozi ham zo'r demoqda. Alloh sizni o'z panohida asrasa, amin demoqda Hasan. Tojikistonga ham kelish niyatingiz bormi? Shirin Bonu demoqda Ravshanjon Karimov. Ijod qilishdan charchamang, sizga omad tilayman dedi muattar. Juda ham familiyangiz ajoyib. Juda ham original familiya muattar. Ksasang Sonova. Hasan Xonova demoqchi bo'lgansiz. Muattar juda ham original chiqadi. Demak, rus alifbosida demak, Ksasang xullas. Zohid O'lmasbayev Lobazar o'z oziq-ovqat yetkazib berish bo'yicha servis demoqdilar, albatta. Juda ham aniq javob bo'ldi. Demak, Avaz Batirxanov. Endi bizga nisbatan bir chiroyli fikrlar aytibdilar, rahmat. Live streamlaringiz bor, kunlarimiz maroqli suhbatlarga to'la bo'lyapti. Rahmat. Avazjon, demak, barcha yurtdoshlarimiz va barcha musofirlarimiz uchun mana shu loyihamiz. Salom, jasorat ishlarga omad. Bu opamiz kim demoqda Husniddin Azam? Siz tomosha qiling va o'zingiz uchun kashf eting. Bu xonandani tanimasangiz agar. Haqiqiy iqtidor, bravo demoqda Ahmedjon. Demak, o'sha oxirgi ona aqib qo'ysangiz juda to'g'ri yozgan bo'lasiz. O'zi ham Shirin, ovozi ham Shirin demoqda Maqsudov. Ofarin demoqda Tursunov sizga. Donaxon yozmoqda, omadingizni bersin. Ajoyib ijro, mahoratli va siz uchun ofarin degan mana so'zlar va emoji atirgullar yuborildi. Donaxon tomonidan yana o'sha opera haqida bir nechta faktlar keltirib o'taman. Donaxon, voy uzr, Shirinxon deydi. Ketib qoldi fikr deydi. Shirin Mozart birinchi marta taqlidiy ravishda opera yozgan ekan, u paytda 12 yoshda bo'lgan. Yana bir fikrlar o'qidim Beethoven haqida, juda bir ayanchli. Beethoven demak, o'zi hayoti davomida atigi bir martagina opera asar yozgan ekan. Qayta-qayta yozish asosida balkim ko'ngli to'lmagandir ijodkorni. Beethovenning 11 yillik hayoti sarflangan mana shu asari uchun. Va bu ijodiy asar adashmasam 1805-yilda taqdim etiladi. Afsuski u paytda demak, buyuk bastakor demak, qulog'i kar bo'lishini oqibatida kelib chiqadigan depressiyaga tushgan bo'lar ekan. Shuning uchun aytamanki, har qanday buyuklik ortida ham katta-katta mashaqqatlar yotadi. Tushunyapsizmi? Mana mashhurligi ham yuki og'irda, mashhur insonlarning ortida gap ko'p bo'ladi. Yaxshiligi ham bor bir tarafdan, ko'cha-kuyda ko'pchilik taniydi, dastxat oladi. Voy, mana bu qo'shiqchi deb qo'li bilan ko'rsatadi, hech bo'lmasa olqishchaladi. Lekin mashhurligi negativ tomonlari ham borda. Shu negativ tomonlarni hech ham his qilasizmi? Bu darajada mashhurman deb o'ylamayman. Boya suhbatdan tashqari aytib o'tdingiz, Moskvaga borganingizda o'sha Instagram orqali qancha vatandoshlarimiz yozgani, mehmon qilishmoqchi bo'lishgani haqida aytdingiz. Bu mana mashhurlik. Mashhurlikda bir yomon taraflarini yoki bir anaqalarini qaldi. Masalan, Lola Ahmedovani bir oshig'i paydo bo'ldi. Bir necha yillar davomida uni taqib qilib yurdi-da. Taqib qilib yurdi, orqasidan har xil gaplar tarqatib. Uni keyin kimdir aytdi, o'sha shizofreniya dedi, kimdir aqldan ozgan dedi. Masalan, mana shu taraflari ham bor-da. Lola Ahmedovani tanilmaguncha u oshig'i oshiqqa kerak ham bo'lmagan deb o'ylayman o'sha qiz. Lekin Lola Ahmedova juda bir mashhur bo'lib ketgandan keyin o'sha oshiq ham paydo bo'ldi, unga qaysidir ma'noda azob berdi-da hayotidan. Hayotiga rahna solib yura boshladi. Mana shunaqa vaziyatlar ham bo'lgandir sizning hayotingizda yoki Endi gap so'zlar har doim bo'ladi. Lekin ahamiyat bermayman. O'zingiz haqingizda eshitgan eng yoqimsiz mishmish. Esimda. Demak, bu ham bir xarakteringiz. Demak, e'tiborsizsiz. E'tibor bermaysiz. Ahamiyat bermayman uncha. Anaqa gapni ortidan quvmaysiz. Yo'q. Gapirsa
qilmaydi. Tushunarli. Yana o'qib yaqinlarim qanaqaligimni biladi. Masalan, menga shu eng asosiysi. Eng muhimi shundan. Otabek G'ulomov, salom, ishlaringizga omad demoqda. Koreyadan sizga Timur salom yo'lladi. Siz operadan tashqari san'atni qaysi turiga qiziqasiz deb savol bermoqda. Operani qaysi turiga? Yana san'atni qaysi turiga qiziqasiz? Estradaga. Aynan san'atni. Estradaga qiziqaman. Avtomashina boshqarasizmi? Yo'q. Taksida yurasiz. Odatda ko'pchilik qo'shiq tinglab yurishni yaxshi ko'radi. Qo'shiq tinglab yuradi, o'sha sayohatga chiqqanda, samolyotda uchganda. Xo'sh, kimni qo'shiqlarni ko'proq tinglaysiz? Naushnikda? Zarubezhniy. Quloqchinlarda kimni qo'shiqlari? Nimaga Yulduzxonning qo'shiqlari yo'q? Nimaga Yulduzxonni tinglamaysiz? Yo'q, nimaga? Oldingiz kashfalarni ko'rsatgan. Yana? Ostgani tashqa. Sheral Jo'rayev nega yo'q? Anjonda ko'p eshitganman Sheral Jo'rayev. Toshkentga kelgandan keyin tinglamayapsiz, nega? Bilmadim. Qiziqmasam kerak. Shahzoda yoki Rayhon? Shahzoda. Lolani ham tinglab turasizmi? Yo'q. Umuman. Lola ayni paytda turmush, yangi turmush o'rtog'i bilan Moskvada istiqomat qilmoqda. Ko'rishdingizmi? Yo'q, tanishmasman. Ha, tanishmasman. Lola degan xonandani bilasizmi? Yo'q, taniyman, lekin tanishmasman u bilan. Aha. Lolaning biron qo'shig'ini bilasizmi? Yo'mda aytolmayman. Umuman bilmaysiz. Eshitganman endi. Eshitsam aytib. Uyob-uyoda eshitgansiz. Tushunarli. Ko'rsatuvingizga gap yo'q. Rahmat, Maqsudov, rahmat. Shirinopa, Farhod aka qani demoqda, Hasan Hazrat. Farhod topildimi? Farhod qanday xislatlarga ega bo'lish kerak? Ya'niki biz bo'lajak turmush o'rtog'ingiz haqida so'ramoqdamiz. Bilmadim. Endi avvalambor san'atimni hurmat qilish kerak. Ijodimni. Chunki turmush qurgandan keyin to'xtab qolishni xohlamayman endi. Ko'p shunaqa voqealar bo'lgani misol. Turmush qurgandan keyin ham ashunda aytkizmay shunaqalar anaqa qilishgan, lekin shu birinchi o'rinda san'atim. Shirin, kimning oilasiga havas qilasiz, hamkasblaringiz orasidan? Gulsanam bana. Havas qilaman. Chunki endi ko'p mana Moskvada ham birga bo'ldik. Juda hosil qilgansizlar siz, Yulduz Turdiyeva, Gulsanam Mamazaytova. Agar Gulsanam Mamazaytovadan siz yo'qolib qolsangiz deganim, telefonlaringizni o'chirib, sizni topish mumkin. Siz orqali Yulduz Turdiyevani topish mumkin, Yulduz Turdiyeva orqali Gulsanamni topish mumkin. Bu mana shu uchburchakni mustahkamlovchi narsa nima deb o'ylaysiz? Nimaki borki, sizlar uchovinglar bir sila har doim. Bilmadi endi, bu yerda yana safimiz kengaygan, o'z Toshkentda endi bizni misol... Lekin uchovilarni tez-tez uchratib turish mumkin-da? Yo'q, hozir Moskvaga borganimiz uchun shunaqa bo'ldi-da. Bu tadbirlarda ko'p birga bo'lib qolamiz-da ular bilan, o'shaning uchun o'rganib qolganmiz endi. Nima bog'laydi? Samimiylik bo'lishi mumkin? Samimiylik. Yoki? Ochiq ko'ngillik. Misol, yordam so'rasangiz, hech kim yo'q demaydi-da. Yulduz ham, Gulsanam ham. Operachi to'ylarga bora olmaydi. Shu holatga, shu holat sizga ta'sir qiladimi demoqchi G'ulomov? Menimcha, G'ulomov salgina adashdi. Operachilarni ham to'yga taklif qilishadi-yu. Sizchi bu borada sizga takliflar qanaqa? Bo'ladi, takliflar borib turaman ora-orada, lekin ko'p tadbirlar bo'lgani uchun qaysidir viloyatlarga ketib qolib kelgan, boshqa davlatlarga ketib qolsak, vaqt yo'qda, o'shaning uchun Bugungi kunda sir emas, to'ylar bu daromad manbai sanaladi o'zbek san'atkorlari uchun. Balki o'sha haqida ham o'ylab ko'rmaysizmi? Masalan, siz ham o'sha to'ylarga tez-tez chiqib, ko'proq pul topib, yana moddiy ahvolingizni yaxshilashingiz mumkin. Yo'q, endi estradadan operaga o'tishim sababi aynan shu bo'lgan. Dadam to'yda ashula ijro qilishni xohlamagan.
aytgan. Demak, to'yma-to'y yurishingizni, kelajak yo'q degan. Otarchi sifatida bo'lib qolishingizni istamagan. Aytganki, kelajak nima degan? To'y faqat ashulachilar, estrada ashulachilari faqat to'y. Shundan daromad olib bo'ldi. Men xohlaymanki degan, siz Yevropa sahnasiga, mana shu uringa chiqishingizni xohlayman degan. Bu yerda qolib ketishingizni xohlamayman degan. O'shaning uchun estradadan aynan mana shu operaga o'tgan. Lekin hozir aytayapmizki, estradada mana shu daromad, anaqa endi pul keladi to'ydan, to'g'ri, lekin hozirgi kunda qachondir yangi boshqa ashulachi chiqadi, misol undan ham zo'r chiqishi mumkin, lekin operada har bir opera xonandasi o'z individual joyiga ega. Misol boshqa davlatga borsak ham estrada ashulachilaridan 10 barobar ko'proq pul topishimiz mumkin bitta spektakldan. Dunyo bo'yicha eng qimmatbaho xonandalar bu operachilar sanaladi, opera san'atkorlari, to'g'ri. Qaysi opera xonandalarini tinglab turasiz, Sherin? Sara Brightman, Andrei Bocelli, Anna Netrebko. Menimcha Netrebko bilan suratga ham tushdingiz. Aha. Netrebko sizni tanidimi operachi sifatida? Ha, tanidi. Yo, demoqchiman. Yo, tanidi deganim sizning ijroingizni tinglashga muvaffaq bo'ldimi Netrebko? Bo'ldi, bo'ldi. Va qanday fikr bildirdi? Yo, unaqa fikr bildirgan. O'zini ishlari bilan yurganida. Yo, uchrashganingizda shu haqida so'ramadingizmi? Men ham opera xonandasiman. Ijodimga qanday fikr bildirasiz? Yo, unaqa. Madam, uyalaman so'rashga. Lekin o'zimni tanishtirib, chunki Anna Netrebkaga aynan havas qilganman va ularni ustozini topganman Sankt-Peterburgda. Aynan shularni ustozini topib, shularni ustoziga borib, har yili dars olaman. 2-3 oy Sankt-Peterburgda yashab, shularni o'qituvchisida dars olaman. Sankt-Peterburgdagi eng yoqqan joy sizga? Ya'niki, mana bar 3-4 oy bu yashasangiz, bar bilasiz qayerga borish mumkin, qayerda romantik holatni yuzaga keltirish mumkin, qayerda masalan hordiq chiqarish mumkin. Endi bu yerda teatrga ko'p boraman. Mariinskiy teatrga. Mariinskiy teatrga. Bu dunyoning eng yaxshi va eng kuchli teatrlardan biri sanaladi. Masalan, Moskvada Bolshoy teatr bo'lsa, Mariinskiy teatr bu Sankt-Peterburgda raqobatda. Aha. Mariinskiy rosa yoqadi. O'zim mana shu uch oycha Sankt-Peterburgda yashaganimda bir o'zim har kuni aylanib spektakllarga borib, Nevskiy prospektlarida yurib, Neva daryo sohillarida yurib, teplofotlarda aylanib. Peterburgda ham bo'lganmisiz? Husniddin Azam yozadi, qoyil ovozingizga gap yo'q, boyagi ijroingizga yozmoqda. Sherin opa, ishlaringizga omad, ijodingizga yanada rivoj tilayman. Moskvaga kelish niyatingiz bormi demoqda? Ilgari kuni keldim. Sherin Bonu, 9 may xotira kuniga zo'r duet ashula aytdingiz. Shu qo'shiqdan ham bitta bo'lsin demoqda Ravshanjon Karimov. Hozir esimga qaytsa ashula Akbarat Muhammad bilan ashula ijro qilgandik. Hozir ancha bo'ldi shundan eshitmay 9 mayda eshitganman. Qarang, xotirangiz pand beryapti. Shuncha opera qo'shiqlarini qanday yodlaysiz? Operani hammasi esimda. Estrada ashulalari ham, lekin misol hozirgi kunda kerak bo'lmagan ashulalarni esimdan ana qilib turaman. Kartinkaga solib turasiz. Savatchaga solib turasiz. Bu ashulaning 9 mayda ijro qilganman, bir yilda bir marta ijro qilinadigan shu. Endi har kuni ijro qiladigan ashulalarim bor, shularni yodda tutishim kerak har doim. Mana shu 2011 yilda kirganman dedingiz opera yo'nalishiga. Shu kunga qadar eng ko'p ijro etgan opera qo'shig'ingiz? Time to say goodbye. Time to say goodbye. Mana shu ijro qildim. Qaysi paytlarda hayotingizning qaysi paytlarida xayrlashishingizga to'g'ri kelgan? Aynan mana shu holat, qo'shiq kayfiyati va qo'shiq so'zlari beradigan holatga tushgansiz. Yo'q, unaqa. Xayrlash fursati. Hali hech kimga aytish bo'lmadingiz. Hayotingizda bormi shunday insonlar? Xayrlashim kerak shu inson bilan degan bir to'xtamga kelasiz gohida? Bo'ladi. Va qutula olganmiz shunday insonlardan?
gohida yordam beradi. Inson o'zini hayotini tozalab tursa, shunday odamlardan qaysi ma'noda tozalash? Shunday munosabatlardan, mana shunday insonlar borki, hayotingizga xalaqit berib turadi-da. Men tilimni og'risa kechira olmayman. O'sha paytda keyinchi kelgan vaqt o'tib, endi salom alik qilishim mumkin, lekin oldingi munosabatim baribir hech qachon tiklanmaydi insonga. Boya bir yaxshi fikr o'qib qoldim. Shu borada juda ham yaxshi fikr. Bilasiz, insonning neyronlari, ya'ni nerv hujayralari o'lsa qayta tiklanmaydi. Regeneratsiya yo'q. Shu ma'noda aytadiki, ishonchni yo'qotish ham xuddi shunga o'xshaydi, deb mana shunday bir go'zal o'xshatish. Shunaqa bir sitata o'qidim. Qarang, mana shunday bo'ladi-da go'xida. Tushunyapsizmi? Biz baribir kechirdik deymiz, lekin kechira olmagan bo'lamiz-da. Asabiylashish kerak. Aha. Asabiylashish kerak emas. Shuning uchun ham. Da. San'atkorlarni kimni yoqtirasa, kimga havas qilasiz edi Maqsudov? Yoshingizdagi orzingiz operachi bo'lishmi demoqda bir inson. Chunki ismlarni koreys alifbosida yozgan, endi men o'qiy olmadim. Do'stim, siz bilmadim endi. Orzum operachi bo'laman. Nozim Tolipov yozmoqda, mashhur klipmeykerlardan biri. Singlimizga omad tilaymiz. Rossiya xonandasi Bask ham opera san'atkori, lekin hozirda estradaga butunlay o'tib ketdi. Siz ham xohlaysizmi estrada yo'nalishga o'tib ketish? Yo'q. Bir o'sha perelomniy moment bo'lgan menda boshida shu operada o'qiyotganimda. Lekin estrada ora-orada aytib turardim baribir, lekin keyin umuman estrada ashulam ijro qilish xohlamaganman. Demak, suhbat uchun azamiz tashakkur bildirmoqda, rahmat aytib qolamiz. Bu singlimizni tanimadim dedi Ulug'bek, bir muxlisangiz javob yozdi. Shirin Mamatova operachi xonanda demoqda Aziza Tursunboyeva. Salom yo'llamoqda Hal Muhammad Aymaq. Demak, Kartier xonandaning ismini aytib yuboring demoqda. Kartier. Shunda Shirin Mamatova deb Google'ga bersangiz, tezda topasiz bu xonandagi ma'lumotlarni va xulosa qilasiz. Omad tilamoqda Shuhrat Yuldashev, salom yo'llamoqda Akmal, Yodgor Mirzajonov bilan duet qo'shig'ingizdan bir parcha bo'lsin demoqda Ahmadjon Xayrullayevich Jabborov. Haqiqatan bir ajoyib. Mashinalardan hech qutula olmadim. Hech yerdan biri. Hamma yerda shuni ijro qilaveringiz. Demak, mana qara. Mashina 6 yilchami bo'lganda, 6mi, 5mi? Demak, odamlarga yo yoqqa, yo g'ashiga tekkan. Qaysi bir bo'lsa ham, lekin odamlar esida qolgan. Lekin bunaqa effekt beradi deb o'ylamaganman shu ashula. Menimcha Yodgor Mirzajonovdan bu qo'shiqni kuylab bering deb so'rashmasa ham kerak, lekin sizdan so'rashadi, chunki sizning ijroingiz original chiqqan-da. Men qaysidir menimcha Navruz tantanalarida tinglab qolgan edim bir necha yillar oldin. Birinchi Navruzda odam hurkib tushadi-da, va qanaqa ovoz ekan bu deb hurkib tushadi odam. Televizor oldidami yoki o'sha joyda tinglab turgandami? O'shaning uchun ham ajoyib bo'lgani uchun ham odamlar so'rayapti, original bo'lgan. Xo'sh. Atlasimni oqib bor jonim otmor qilib taqib bor. Yoshligingda o'ynab bor jonim qariganda nima bor. Qaylarga boray, qaylarda turay, atlaslari bo'lmasa jonim marg'ilon borib olay. Ajoyib ijro. Mumkin. Chunki bu mehmonxonada ham juda ko'p to'ylar bo'lib turadi, shuning uchun. Maroqli azizlar, chunki Shirin, bir xarakteringiz yaxshi, mana shu ham samimiylik bor. Sizda aldash yo'q. Boshqa san'atkorlarda aldashni juda sezamanda suhbatdoshlarimda. O'la aldab turibsan deydi. Endi ichingda o'zbekona bir gap bilan aytsak, o'la aldab turibsan deydi. Yoki bo'lmasam aldab nima bor deydi. Ya'ni ketaveradi u yoqda. Rasa ko'p nima deydi? Hayratli gaplar deydi. Shu ma'noda endi bir psixologiyani ham ancha yil o'rganganim uchun ham shu haqida xulosam borki,
aldash yo'qda. Sizda aldamayotganingiz uchun ham balkim mana shu suhbatimiz original chiqyapti. Tushunarli. Jamshidbek Tursunov, Jasur aka, gapingizga 2% qo'shilaman. Shirin xonim haqiqatan ham o'zbek operasi qirolichasi. Mana siz uyalib turdingiz, to'g'ri ham qildingiz boshida. Chunki haddan ziyod inson o'ziga ishonib yuborsa ham bo'lmaydi. Eng muhimi hamma ta'rifni xalq bildirsin deydi. Assalomu alaykum, Shirin demoqda Shahroz Rustamov. Rahmat katta sizlarga demoqda Carter. Rahmat deyishmoqda, bravo deyishmoqda mana Suhra Bahadov. Hamma bravoga o'tdi. Bravo demoqda Avaz. Shirinka super demoqda Yulduz Nizomova. Dugonangiz. O'zbekiston birinchi o'rinda, yashang, omadingizni bersin, bersin dedi Karser. Zo'r gap yo'q, ijodingizga omad dedi Sobir Maqulov. Aha. Yoqimli va yoqimli ijro va suhbat. Kattakon rahmat. Sizlarga demoqda Ziyoviddin Tursunov rahmat. Kattakon. Azlar eslatib o'taman, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kaminaning streamlari ayni paytda Facebook Live va mehmonimiz bugungi o'zbek operasining qirolichasi Shirin Mamatova. Yana bir marta assalomu alaykum deymiz Shirin. Aha. Shirin, mana bugun ko'p gapiramiz mana shu og'riqlar haqida, san'atdagi og'riqlar haqida, fonogramma haqida ko'p gapiramiz. Keyinamki, ayrim san'atkorlar o'sha qora raqobat deymiz-ku, qora raqobat yo'lida bir-birini qo'shtanoq ichida esa yeb qo'yishga tayyor bo'lyapti-da. Mana shunday vaziyatlarga uchrab qolmasligingiz uchun nimalar qilasiz? Endi bizda operatorlar o'zi juda ham kam O'zbekistonda. O'zi bir sana qiling. Lekin baribir bo'ladi, ko'rolmasa. Bizda estradadan battar. Baribir bo'ladi. Bizda undan ham kuchli. Undan ham kuchliroq. Mana shunday vaziyatlarga kelib qolmasligi uchun gaplashmay qo'yaramiz prosta. Shunchaki, ha? Aha. Yo, endi. Ashularimizni ijro qilib, keturamizni. Unaqa ko'pchilik misol so'raydi, raqobatingiz kim? Menda hech qachon bir unaqa fikr bo'lmagan. Kimdir misol meni raqobatim deb his qilmaganman. Chunki har bir ijrochini o'zini o'rni, o'zini muxlisi, o'zini san'ati bor deb o'ylayman. Hamma har xil yo'lda ketadi. Doimo aytganim bo'ladi, qaysidir menga nasib qilmabdi, men shu sahnada ashular ijro qilish kimgadir nasib bo'ldi bu. Ularni anaqasida bilmadim. Raqobat degan narsani sezmayman. Karser yozmoqda, uzr so'raganda aybi yo'q, Shirin bo'ni necha yoshdasiz? Faqat uzr demoqda Karser. 24 yoshga kirgan. Avaz Basirxanov, Shirinoy, mana kimdir sizga Shirin bo'ni demoqda. Kimdir Shirinoy? Qaysi biri yoqadi? Shirin, Shirinoy, Shirin bo'ni. Shunchaki Shirin. Shirinlikdan xush ko'rasizmi o'zi? Yo'q. Shirin ismli opera xonandasi shirinliklarni xush ko'rmaydi. Yomon ko'raman. Havas qilaman misol. Ana shokoladlarni, anaqa mana shu yeydi-yu, bilmayman, havas qilaman, lekin o'zim yoqtirmayman. Olib sovg'a qilish. Bo'ldi, tushunarli. Esda qolarli qiziq voqealardan birini aytib bering demoqda Havas. Har doim shu savolni berishganda esimga kelmaydi, nima? Balki Moskvada bo'lgandir qandaydir qiziqarli voqea. Menimcha bo'ldi. Boqda Jenisbek yozdi. Yo'q-a? U qaysi voqea edi? Qaysi voqeani aytgandi? Bizni evakuatsiya qilishmoqda deb yozdi. Evakuatsiya bo'lgan, lekin men uni 2 kundan keyin eshitganman, chunki biz shoppingga ketganmiz. Bu narsadan xabaringlar ham yo'q edi. Uchamiz shopping degani ketganmiz, Zolotoy Babilon degan торговый центр bor, juda ham katta. Endi o'tga kirdik-da, bo'ldi yo'qmiz. Keyin kechasi qaytib boramiz gostinitsa uzoq emas. O'shanga ertasi kuni Miyasarapa Razoqova tadbirda o'sha kosmosda konsert berayotganimizda kirdik-da, qayerda yuribsizlar dedi. Вообще ko'rinmadinglar sizlar. Shu aylanib yuruvdik.
Bizni kecha evakuatsiya qilishdi deydi, anovi podozreniya na bombu bo'lgan ekan. O'shanga ularni soat 5 da kechib payt hammani chimadan pasportlar bilan yo'lni nariga betiga o'tkazib yuborgan ekan. Men aytdim, agar biror nima bo'lganda pasport kiyimsiz qolardi ekan dedim. Biz bilmaganmiz. Mana shunday yolg'on xabarlar na tarqatayotgan insonlarga ham biz yo'q, endi o'tda gastinitsada qanday podozreniya bo'lganda? Yo'q. Mana shunday yolg'on ma'lumotlarni tarqatayotgan insonlarga ham vijdon so'rab qolamiz. Chunki juda ko'p halak bo'ldi-da. Mana xabarlarni kuzatyapmiz televizor orqali. Juda ko'pchilik ovora bo'ldi. Mana shunday yolg'on xabar tarqatayotganlar salgina vijdonini haqida o'ylab ko'rsa bo'lardi. Biz sentek turishimizda ham sumkalarimizni ringenga qo'yib, aeroportga kirib chiqardik-da o'tga. Hayron bo'ldim shunga. Shunarli karser, ovozingiz haqiqatan shirin ekan demoqda. Yusuf yozmoqda, Kaliforniyadan. Salom, ishlaringizga omad. O'zini maqtab kelayotganlarga, kibrlilarga qanday fikrdasiz demoqda Suhro Baqadov. Baribir hayotdan bir kuni shunaqa narsa bo'ladiki, o'ziga kelib qoladi shu odam deb o'ylayman. Karter yozmoqda, opera meni joni dilim deyapsiz-u mana karter, lekin Shirin Mamatovani tanimayapsiz. Yana sizga omad. Haqiqiy yurakdan chiqadi. Ko'p yoshlarni ko'rib o'zbegim baxtiga salomat bo'ling. Ha, ko'p yoshlarni ko'rib o'zbegim baxtiga salomat bo'ling. Sizga uzoq umr tilamoqda karter. Azlar eslatib o'taman, opera degan so'z o'zbek tilida ish degan ma'noni anglatadi. Endi shu tarjimasi ishni bildiradi. Endi operani kimdir italyan so'zi deb biladi, kimdir lotin tilidan kirib kelgan deydi. Eng muhimi, demak, opera azlar bugun butun dunyoning eng yuksak san'at demak yo'nalishlaridan biri sanaladi. Yevropada menimcha tomoshabinlarning aksariyati opera muxlislari. Shuning uchun ham eng yirik demak opera teatrlari qurilgan. Biz bilamiz o'sha Italiyaning o'zida qancha Toskala teatr. Lekin hozir birinchi o'rinda Nyu-Yorkdagi Metropoliten opera teatri turadi. Biz bilamizki, o'sha Sidneydagi opera xoll, Sidneydagi opera teatri ham eng go'zal demak teatrlardan biri sanaladi. Va Venada opera va nimaga bularni eslatib o'tdim? Mana shunday buyuk teatrlarda konsertlar berish sizga ham nasib etsin. Va bir o'zbek qizi, Andijonimizning o'zbek qizi Shirin aynan mana shunday katta opera teatrlarida ovozi jaranglasin, bir o'zbek qizi bo'lib. Va tomoshabinlar so'raganida shu yevropalik deymiz, amerikalik, umuman xorijliklar bu qaysi operachi bo'ldi deganda, shu O'zbekistondan ekan degan bir gaplarni ham eshitdik. Mana shunday go'zal tilaklar bildirib qolamiz. Azizlar, eslatib o'taman, bugun mehmonimiz bugungi o'zbek operasining qirolichasi Shirin Mamatova bo'ldi. Sizga tashakkur va musofirlarimizga, yurtdoshlarimizga yuragingizda kechayotgan tilaklar. Endi birinchi o'rinda tinchlik bo'lsin yurtimizda. Qayerdan bo'lsa qat'iy nazar hamma yerda, o'zi butun mana shu yer shariga tinchlik tilab qolaman. Eng asosiy, eng asosiysi mana shu deb o'ylayman. Sog'liq, oilaviy xotirjamlik. Mana shu safarchilikda bo'lganlar hozir eson-omon shu yurtga kelsin, O'zbekistonga kelib ketishsin. Juda ham endi 5-6 kunga ketsaman, juda ham O'zbekiston shunaqangi yaxshi ko'raman, juda ham sog'inaman. Shu Sankt-Peterburgga 2-3 oy shunaqangi azobda o'tgan menda. O'zim bilaman. Juda ham qiynalganman misol. Yurtimiz ham shunda aeroportdan tushganimda ila shu yerda o'pishga tayyor bo'lamanda. Shuning uchun hammaga sog'lik, salomatlik, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Shu konsertlarga kelinglar, opera tinglinglar. Shirin, rahmat sizga. Boya aytib o'tganingizdek, xorijdan qaytgach vatanimni tuprog'ini o'sha kelib oq o'pishga tayyor bo'laman degandek, mana shunday vatanparvarlik sizga har doim yor bo'lsin. Sizga rahmat. Biz yana uchrashamiz.
Do'stlar, aziz vatandoshlar, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'i nazar biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kaminaning streamlari ayni paytda Insta Live va mehmonimiz bugungi o'zbek operasining qirolichasi Shirin Mamatova. Assalomu alaykum, Shirin. Kayfiyatlarni ko'taramiz. Va Insta Live suhbat quramiz. Hayotda eng katta anglagan narsangiz nima? Masalan. Hayotni qanchalar tushunib yetdingiz? Hayot nima siz uchun? Endi bunaqa savolga javob berish menimcha yana 10 yil yashasam tushunsam kerak balki, endi yoshman. Aha. Demak, yoshlik tushunmovchilik deysizmi? Endi hali bu hayot aniq qilganim yo'q. Mhm. Xudoga shukurcha o'ta qiyinchiliklarga uchrabman. Siz sevgan opera qo'shig'i? Opera qo'shig'i. Xo'p, juda. Chunki endi har bitta o'zim ijro qiladigan o'sha ashula opera ashulasi yoqtirmasam ijro qila olmayman-da. Masalan, endi hamma san'atkorlar shunaqa bo'lsa kerak. Xo'p, juda ham. Xo'p, eng yaxshi tempda kuylab bering mana hozir bizni Insta Live'da tomosha qilib turganlar uchun. Mayli, uddalaganingiz va siz hozir kuylashga tayyor bo'lgan qo'shiq. Eng yaxshi ko'rganimiz juda ham ko'p ijro qilganim o'sha Time to Say Goodbye bo'lganda, endi ko'pchilikka yoqadi, misol uchun. Mayli. Time to say goodbye. Yashang. Siz uchun mana jonli olqishlar. Jonli olqishlar. Va ko'pchilik kim bu, kim bu deb so'rayotganlar, menimcha ozgina sabr qilsanglar, suhbat davomida bu san'atkorning kimligi haqida to'g'ri xulosa chiqarasiz va qay darajadagi san'atkor ekanligi haqida ham xulosa qilasizlar, azizlar. Ijodlarga omad, juda yaxshi qiz demoqda Erkin Official. Barakalla demoqda Ahmad. Assalomu alaykum. Jasur aka, bu san'atkor opamiz qayerlik deb ortiqali so'ramoqda. Andijonlik bu qiz. Maftuna bravo dedi. Mana shu joyda ozgina fikr bildirib o'taman. Maftuna, umuman operaga borganingizda 3 xil tarzda mana shu o'zingizni hayratlaringizni bildirishingiz mumkin. Agar erkak qo'shiqchilar sizni hayratga solsa, bravo deng. Ayollar sizni hayratga solsa, ayol opera xonandasi, siz bravo deyishingiz mumkin. Umuman juda ko'pchiligiga aytmoqchi bo'lsangiz, demak, mana shu so'zning demak italyancha ko'plik shakli bravi bo'ladi. Shuning uchun ozgina mana shu joyda to'g'rilash berib o'tamiz sizlarga. Ovozim deyapti mana, haqiqatan hali tan berasizlar. Yana tanimaganlar bo'lsanglar, assalomu alaykum Tojikistondan demoqda sizga Lutfi. Bravo qoyil demoqda Bekimov. Demak, uxlashdan oldin ichish kerak. Ravjon, uyg'otib olishingiz aniq. Ravjon, shuning uchun ham haqiqatan mudrab qolganlarni ham ovozingiz nima deydi? Joyiga solib qo'yadi. Borku, uxlash kerak. Uxlash kerak ekan deganda ochib qo'yadi. Uyqusini qochirib boradi. To'g'risi mana talantman, tanimasdim demoqda Ataxan.
Atakhanov Alisher 57. Ajoyib qoyil, bravo bravo demoqda sizga mana Abdullayev. Ovozlari yaxshi, ikkinchi yillarga omad, tinmayapti. Shirin Mamatova demoqda Bekimov. Chiroyli ovozi bor ekan, dedi Shavkat. Moskvadan sizga Tursun salom yo'llamoqda. Shirin Mamatova demoqda mana Madinaxon. Assalomu alaykum, Turkmanistondan salom sizga demoqda Yashka. Andijondanmi bu qiz demoqda mana Doniyor. Ayrat bilan. Endi menimcha Andijondan yana nechta chiqqan opera san'atkorlari? Andijondan. O'shanga ham hayron qoldi dedi Doniyor Andijondan demoqda. Endi Andijondan asosan Pokistondan misol. Jengizbek Piyazov men Sarazov qarang, Andijondan mana siz chiqdingiz Shirin. Haqiqatan sizning eng ajoyib xususiyatingiz ovozingiz Shirin. Masalan, ko'p opera xonandalarining ovozi qo'pol qilib aytganda yoqimsizroq ta'sir qiladi, birinchi tinglaganda, keyingi tinglaganda. Siz ismingiz jismingizga mosligi o'sha ijodingizga ham ko'chgan. Haqiqatan ovozingiz ham Shirin, yoqimli. Va oxirgi shunaqa qolsanda tilak bildirib qolamiz. Anjali qizga anjandan salom demoqda Umar. Bugun suhbat juda qiziq bo'ladi deb o'ylayman demoqda Abror. Biz ham shu niyatdan intervyu qilyapmiz. Kostyumga gap yo'q demoqda Baggoza. Shu rang yoqadimi sizga yo bu kayfiyatingizni bildiradimi? Yo, bilmadim. Kostyum yoqadi. Menimcha bu botqoq rangi. To'g'rimi? Balon. Aha, botqoq rangi yoqadi sizga. Yo, o'zi uncha yoqmaydi, mana shu kostyum yoqadi, bilasiz. Lekin yaxshi rang. Tushunarli. Jonli ijro baribir yaxshida demoqda Doniyor, albatta yaxshi. Operani yo'nalishni o'qiganmisiz demoqda Ravshanbek. Buyur, konservatoriyani bitirdim, magistraturani. Davron Jo'rayev, barakali omad yulduzimizga demoqda. Tojikistondan salom yo'lladi Azamat. Kim bilan duet aytishingiz bor demoqda Bobur. Andrey Bachelli bilan orzuyim. Aha. Kuni kecha bir videoni qayta qo'yishdi. Mustevadan, o'sha Musteva taqdimotida Bachelli va Zara degan rossiyalik xonanda qo'shib keladi. Zara shu qadar talantlimi? Bachelli bilan duet aytishga munosibmi buni ovozi? U Zarani taniysizmi? Zarani? Yo'q, qanday taniyman? Xonanda sifatida. Ha, taniyman. Shular birar-birlari yoqadi. Endi ko'p uni ijrosiga qanaqa munosabat bildirasiz? O'sha opera yo'nalishida ichki o'rinda Zara va Bachelli. Andrey Bachelli endi misol Sara Brightman bilan aytganida shu dueti butun dunyoga mashhur. Sara Brightman. Olimpiyskidagilar kabi men ham juda hayratda qoldim. Bu nima ahvol degan savol ko'p aylandi boshimda. Kimni ustoz deb bilasiz? Yulduz Ozoda Nasiba demoqda Qurbonov Bobur. Qaysi birini ko'proq tinglaysiz? Yulduz, Ozoda, Nasiba. Nasibani ashulari yoqadi. Nasiba Abdullayeva. Qaysi qo'shig'i yoqadi? Ko'p baxt o'zi nima deydi. Shu qo'shig'ini kuylab yurganmisiz? Ha, aytganman. Ancha bo'lgan, bir ikki aytdim. Qani yana bir eslaylik shu qo'shig'ini. Baxt o'zi nimadir, men bilolmadim. Sevgi nima ekan? Tushunolmadim, ammo armonlarning azoblaridan qancha tirishsam ham chetda qolmadim. Bu dunyo sig'maganniki ko'zimga, to'lib qoldi ikki tomchi achchiq yosh. Peshona deganda yozilgan ekan, rohat emas faqat chidam va bardosh. Bu dunyo sig'maganniki ko'zimga, to'lib qoldi ikki tomchi achchiq yosh. Peshona deganga yozilgan ekan, rohat emas faqat chidam va bardosh. Rahmat sizga azizlar, Insta Live va suhbatdoshimiz Shirin Mamatova bugungi o'zbek operasining qirolichasi degan ta'rif berdik va bu ta'rifga to'la munosib bu qiz. Bugungi suhbatdan keyin umuman boshqa bu qizning ijrosini tinglab xuddi shu xulosaga kelasizlar degan umiddamiz. Mustaqillik kashf etgan yulduz, eng muhimi shu.
Sankt-Peterburgdan sizga salom yo'llamoqdan Hazratov Official. Bekzod Saidov, mashhur dizaynerlardan biri, sizga maslahat berdi. Bu rang erta bahorda kelsa to'g'riroq bo'ladi, kuz faslida emas. Demoqda mana botqoq rangi degan munosabat bildirdi. Endi hamma o'zini didi bo'yicha kiyinadi, baribir. Bekzod, nima maslahatlar berasiz? Nima gaplar bo'ladi? Dizaynerlik maslahatlari bo'lyapti. Faslga qarab rang kiyadi deb o'ylayman, bilmayman. Aha. Tushunarli. Assalomu alaykum, omad tilab qolamiz dedi Shahnoza sizga. Anjancha salom demoqda Bekmurod sizga. Yana Andijondan salom yo'lladi Ozodbek. Ozingiz ham o'zingizga o'xshab chiroyli ekan. Ijodingiz omad, Tohirbek Karimjonov. Tushunarli, yozayotganlar juda ham ko'p. Biz ham ularni birma-bir o'qib berishga harakat qilamiz. Ozingiz zo'r ekan. Omad Mato Qobilov. Xuddi shu day pozitiv fikrlar ko'p yog'ilyapti. Turmushga chiqqanmiz sababda 100 gram. 8 yoshli qizimga rasa o'xshaydilar demoqda Erkin Official. Ana qarang. Demak, sevib qoldim shu qizni demoqda Shakirov. Menimcha bunday ta'rif va bunday izhorlarni ko'p eshitgansiz. Bir-bira. Shunday. O'xshadi, zo'r. Xuddi Nasib Abdullayeva demoqda Tulanboy. Tulanboy Mamajonov. Bitta yulduz opani qo'shig'idan ham ayting. Axir yulduzona bitta yulduzimiz u demoqda Qurbonov Bobur. Ashulasi bordi, shu ashulaga eshitsam yig'ladim ulardan. Ana hozir. Gar ulsam beshigimni yopinchig'in topinglar. Yirtiq yomoq bo'lsa-da tobutimga yopinglar. Ko'rsinlar yig'ilganlar, umrim bari xatodir. Bu dunyoda topganim shu bir parcha matodir. Aytmaganman bu ashulani. Shu ashulasini juda yaxshi ko'raman. Juda va yig'laysiz. Ha, xo'sa. Nima haqida ko'proq o'ylaysiz? O'lim haqida o'ylaysizmi yoki o'zingizning xatolaringiz haqida? Umuman, kim bo'lishidan qat'iy nazar, nima topishimizdan qat'iy nazar, bu dunyoda baribir hammamiz bir xil ketamizda. Tushunarli. Hech nima bir mana shu parcha matodan tashqari hech nima olib keta olmaymiz. Va undan-da yana aniqrog'i, bilsangiz agar, bo'sha kafanda go'rga birga kiradigan kafan, boshqa hech narsa biz bilan birga bormaydi. Demak, xulosa qilishimizga hali kech emas. Shuning uchun faqat ezguliklar qilishimiz kerak bu dunyoda. Yaxshiliklar, savob ishlar ko'p qilib, nomimiz mana shunda yaxshi nom sifatida qoladi va eslanadi. Milena haqida fikringiz va Sevinch Mo'minova haqida fikringizni so'ramoqchi Shahboz Afarizmi? Sevinch Mo'minovani ijodi bilan uncha tanishmasman. Tadbirlarda ham uncha ko'rishmaymiz. Mana 1-2 ko'rganman. Unaqa tanishmasman ular. Ashulalarni ham bilmayman. U paytda esimda bor, endi kichkina bo'lgan paytimda juda ham hit bo'lardi Sevinch Mo'minova. Ashulalari ham, kliplari ham juda ko'p anaqa ko'rardim televizorning orqali. Keyin yana Milena. Milena endi tadbirlarda ko'rishamiz. Hurmat qilaman ijodlarini. Oybek Nazirov yozdi. Yulduz kerak emas, klassika Italiyadan bo'lsin deb fikr yozdi. Lekin yulduzdan ham bir parcha biz tingladik. Endi ozgina unaqa ularni ashulalarni uncha. Farqlanadimi operadagi qo'shiqlar, masalan, Italiya operasi, Fransiya operasi? Maktabi farqi bor. Maktabini farqi bor. Ijrodachi? Ijroda ham bor. Masalan, qarang. 3 ta maktab bor. Bu nemis maktabi, nemetskaya shkola, rus maktabi, opera i Italiya. Qaysi biri eng kuchli? O'zi har biri o'zgacha bir kuchli. Italyan ham, nemis ham. Nemis maktabi juda ham qiyin. Mana shu misol qilib aytganda Mozart. Mozart nemischa asarlarni yozgan. Bularni ijro qilish juda ham bir kichkina bo'lishdan qat'iy nazar, juda ham qiyin. Nemisi anaqalari juda ham qiyinda xullas. Xullas qiyin. Italyan ham qiyin, rus maktabi ham qiyin.
qiyin har biri. Hammasi o'ziga yetgancha. Lekin nemis anaqasini ijro qilishni uncha yoqtirmayman. Nimaga? Strogi qanaqadir. Masalan, mana shu bayramlarda ko'p ijro qilaman. Tsaritsa nocha ariyasini ijro qilaman. O'sha ariyadan ozgina bo'lsin. Hozir 2.5 minutni minut ichida daqiqada 2 soatlik bir anaqami mana shu yeb tashlaydi-da. Aha. 2 soatlik energiyani. Energiyamni 2.5 minutda chiqarib yuboraman. Hozir biz o'sha ariyadan tinglashimizdan oldin azizlar hamkorimiz tomonidan pitsalar keldi. Sizga Roma pitsalari. Bu Italiya mazasi. O'zbekistonda degani. Mana keling. Va bugun biz hozir italyancha, demak, bironta ariyadan yoki opera qo'shig'idan tinglashimiz mumkin bo'ladi. Buni ham mazasiga baho berasiz. Yana azizlar eslatib o'taman, bugungi hamkorlarimiz Lobazar O'z, bu onlayn bozor degani. Siz istagan joyingizdan turib, demak, onlayn tarzda makro supermarketlar va Korsinka supermarketlaridan istalgan narsangizni xarid qilishingiz mumkin. Birinchidan pulingizni tejaysiz, vaqtingizni tejaysiz va juda ham bugungi kunda yurtdoshlarimizga ma'qul kelayotgan, demak, internet loyihalaridan biri sanaladi. Yana hamkorlarimiz, demak, Panorama View studiyasi hamkorlarimiz. Shunday qilib davom etamiz suhbatimizni. Qaysi ariyada? Mana shu endi u ariyani akapella aytish juda ham qiyin-da. Orkestr bilan ijro qilish kerak. Anaqa qiyinroq-da. Italyancha aytib berib qolaman. Okay. Sulle labbra, se potessi, dolce un bacio ti darei, dolce un bacio ti darei. Tutti, tutti, ti darei le dolcezze dell'amore, a tutti dolcezze dell'amore, sempre, sempre si sa. Sempre si sa, ti da preso mille gaudi, ti darei le mille gaudi, ti darei. Yashang, olqishlar, olqishlar, olqishlar. Demak, Shirin Mamatova, Alisher Navoiy nomli opera va balet katta teatrda ham faoliyat yuritadi. Va bugungi kunda bu teatrimiz aytishimiz mumkin dunyoning eng go'zal teatrlaridan biri sanaladi va boshqa teatrlar haqida ham aytib o'taman. Moskvada eng mashhur opera teatri bu Bolshoy teatr sanaladi, ya'ni katta teatr opera Garnye. Bu Parijdagi eng katta teatr, demak, Sidneydagi opera teatri bu dunyoga mashhur opera teatr sanaladi. Mariinskiy teatr Sankt-Peterburgda. Menimcha bu teatrni ham bilmaydigan, demak, opera muxlislari kam topilsa kerak deb o'ylayman. Azizlar, shu o'rinda opera san'atiga tegishli bo'lgan bir qancha faktlarni aytib o'taman, balkim sizga ham asqatar, balkim siz uchun ham bir ma'lumot tarzida qas qotishi mumkin. Shirinxon, umuman opera so'zi ish degan tarjimasi ish so'zini anglatadi, ish ma'nosini beradi. Lyuli bor. Lyuli umuman olganda Fransiya operasining asoschisi sanaladi, lekin o'zi Italiyada tavallud topgan Jan Batist Lyuli. Demak, lekin uning taqdiri juda ham ayanchli bo'ladi. U o'sha dirijorlik, demak, tayoqchasidan noto'g'ri foydalanishi oqibatida, demak, oyog'ini nima qilib qo'yadi? Oyog'iga shikast yetkazadi va uni oqibatida gangrenaga uchrab vafot etadi. Mana shunday ayanchli taqdir. Demak, Sharli Guno, menimcha tanisangiz kerak. Sharli Guno Faust operasining premyerasiga juda ham bir ajoyib hiyla ishlatadi. Demak, uchta spektakliga, o'sha boshdagi uchta spektakliga chiptalarni shahar tashqarisidagi odamlarga tekin tarqatadi va umuman shahardagi odamlarga gap tarqatadiki, mana tugab bo'ldi chiptalar deydi. Mana bugun ham menimcha, demak, buni o'ylab topgan hiyla bizda ham juda ham avj olgan. Ko'p san'atkorlarimiz mana shunday tarzda chipta tarqatib, Istiqlol san'at saroyida konsert berishadi. Bu ko'pchilikka sir emas.
ko'pchilikka sir emas. Shirinxon mana shunday narsani demak buni ham ishlatgan ekan va undan keyin shahar odamlari katta qiziqish bo'ladi va ular ham chiptalar talash bo'lib ketadi. Va demak Faust asariga, ya'ni o'sha operasiga demak chiptalar talash bo'lib, eng hit operasalardan biriga aylanadi. Demak Mozartning birinchi operasi bu taqlidiy tarzda yozilgan bo'lib, 12 yoshida ijod qilgan ekan. Beethovenga keladigan bo'lsak, demak, u hayot davomidagi yagona operasi Fidelio. Demak, Fidelio asari ustida 11 yil ter to'kadi, ya'ni yoqadi, yoqmaydi, ishlayveradi, ishlayveradi, ishlayveradi. Oxiri 1805 yilda ushbu, demak, asar baribir sahnada qo'yiladi, sahnalashtiriladi, lekin unda u allaqachon Beethoven depressiyaga tushgan edi, chunki u kar bo'lib qoladi. Karlik oqibati depressiyaga tushadi. Yana bir marta eslatib o'tamizlar. Demak, opera spektakldan keyin erkaklar uchun bravo deyiladi, ayollar uchun bravo deyiladi va ko'plik shaklda aytmoqchi bo'lsangiz, bravo deb olqishlashingiz mumkin ekan. Biz demak, keyingi faktlarga o'tishdan oldin yana suhbatimizni davom ettiramiz. Menimcha qiziqarli bo'lyapti faktlar ham. Shaxsan men uchun ham qiziq, chunki chunki baribir bilmaganimizni bilish yoki bilganimizni takrorlash menimcha yaxshi. Intervyuga kam borasizmi demoq Tobijon? Nima? Yo'q. Uncha yoqtirmayman intervyudan. Nimaga? Bilmadim. Tushunarli. Klassdan ortiq so'z bo'lganda o'sha demak muzirava ko'rardim, bravo. Tushunarsiz. O'zbek estradasidan kimning ovozi yoqadi? Shirinxon demoq Toybek. Sevara Nazarxon. Juda Sevaraga muxlis ekansiz, lekin bu vaqtda Sevarani o'ziga aytmagansiz. Nimaga? Uyalaman. Nimaga? Bilmadim. Aha. Aida Ariyasdan biladilarmi? Demoq Toybek Zasaydov. Aida umuman meni ovozimga to'g'ri kelmaydigan. Opera bizda endi har xil ovozlarga ega bo'ladi. Misol tenor uchun boshqa partiya yoziladi. Misol mezzo sopranoga boshqa partiya, u mendan pastroq ovozga drama sopranoga yozilgan partiya. Xo'janddan Parvez sizga salom yo'llamoqda. Kitoblarni kam o'qigan qiz ekanlarman demoqda Oybek. Bu sizning fikringiz. Lekin menimcha kitob o'qishni kanda qilmaysiz. Yo'q, turaman. Vaqtim bo'lganda yo'lda. Aha. Ziyodaning jimjim qo'shig'ini kuylasin demoqda Qorayev. Aha, arab tilida bironta qo'shiq bilasizmi demoqda Ravshanbek? Aha. Arabistonda ham opera rivojlanganmi? Arab mamlakatlarida. Nima deb o'ylaysiz? Arab tilida ham operalar bormi? Yo'q, yo'q, arab tilida opera yo'q. Eshitmagansiz? Yo'q, nima yo'q. Yo'q. Lekin adashmasam Dubayda yaqinda teatr qurildi, konsertli zal teatri. Opera Dubay. Chunki birinchi bo'lib konsert berdi anaqa. Nima ismi? Sami Yusuf. Sami Yusufda. Sami Yusuf konsert berdi va dunyoning eng mashhur opera asarlari ham namoyish etilmoqda. Bugungi kunda o'sha Dubay operada bir xorijlar ko'p bo'ladi-yu Dubayda. O'shalarni ham qiziqishni inobatga olishgan shekilli. Lekin o'zbek tilimizda bir qancha opera asarlari bor. Bilasizmi birontasini? Anaqa Proделки Майсары bor. Майсараның ishlari bor. Keyin yaqinda Sadoqat operasi qo'yildi. Yana undan tashqari Xamsa operasi, yangi Xamsa operasi qo'yilgan. Bu yerda Farhod Shirindi Shirin rolini ijro qilishi kerak bo'lgan, lekin gastrol safarda bo'lganim uchun ijro qila olmaganman. Nima bilmaysiz o'zbek tilidagi opera asarlaridan bir parcha? Bir parcha bo'lsa. Oyxon Aliyev ijro qildi. Maysaraning ishi operasi. Ishqida yondi, so'rmaydi holim, o'rtandi jonim, ketdi madorim, yo'liga boqdim, jismimni yoqdim.
yashang. Rahmat sizga, rahmat. Ko'p romanslar bor bizda o'zbek tilida, chiroyli. Ko'rayman shularni ham. Yashang. O'zlar yoqtirgan biror qo'shiqni kuylab bersa-da Ulug'bek. Necha yoshdan opera kuylashdan boshladingiz demoqda Hamidbek? 19 yoshdan. 18 yoshdan. Xosilar Akimovadan bo'lsa iltimos demoqda qani. Xosilar Akimov qo'shiqlarni bilmaysiz demi? Yo'q, eshitganman lekin. Aytmaysiz, ha? Endi Xosilar Akimov bilan do'stmisiz? Endi opamlardan qilaman. Hamidbek fikr bildirmoqda, kelajagi bor agar shu yo'ldan ketsalar demoqda. Voy, muncha yoqimtoy ovoz, shunaqa operalarimiz ko'paysa, ovozi shunaqa operachilarimiz ko'paysa demoqda. Mama 2299 gap yo'q demoqda. Ahadov G'ofur. Shokir yozmoqda. Podpiska jo'natdim sizga Shirina demoqda mana allaqachon Instagramingizda. Orzingizda yigit qanday sir bo'lmasa ayting demoqda Tohirbek Karimjonov. Orzumda yo'q, unaqa bir ideal bo'ladi-yu odamda, qandaydir o'ziga bir anaq qiladi-yu, men xayolimda unaqa odam keltirib berolmayman, qanaqa bir xarakterga ega bo'lishi kerak. Baribir hayotda boshqa. Bekzod Saidov yozmoqda, Botir Zokirov arab tilida opera aytgandilar-yu. Yo'q, ular opera aytmagan, ular opera aytmagan. Ular klassik ashulalar ijro qilgan, opera bu umuman boshqa. Klassik Botir Zokirov hech qachon opera ijro qilmagan. Ular estrada, aynan mana shu estradani O'zbekistonda yaratilishiga mana shu shular sababchi bo'lgan. Birinchi aynan estrada bo'lgan. Hozir misol milliy estrada bor-ku, ularda estrada bo'lgan. Klassik ashulalar ijro qilgan, lekin opera emas. Ajoyib savol Fazliddin so'ramoqda. Bu dunyoga nima uchun kelgansiz va shioringiz? Orzularimga erishishni xohlayman albatta. Mana shu nafaqat O'zbekistonda, balki mana shu Yevropa sahnasiga chiqishni xohlayman. Xudoga shukr, mana shu kungacha nimaki narsani orzu qilgan bo'lsam, sekin-sekin vaqti bilan amalga oshmoqda deb o'ylayman. Shioringiz? Shiorim только вперед. Faqat olg'a. Maqomdan bo'lsin demoqda. Maqom qo'shiqlarini ham bilasizmi? Maqom oldin endi kichkinaligimda ijro qilganman. Hozir ijro qilmayman lekin maqom ashulalarni. Lekin bilaman. Lekin bilasiz. Isbotlay olasizmi bilishingizni? Endi hozir qanday ijro qilaman bilmayman, ancha o'rib gullaganlar. Qani? Novdalarni bezab g'unchalar, tongda aytdi hayot o'tni yor, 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 yoring mana. Va shaboda qurur ilk sahar, olib ketdi gulning totini yor, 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 yoring mana. Ey yashang, rahmat, isbotlay oldingiz. Hazratov official yozmoqda, nega ko'nglingizga qo'nibdi g'ubor yoki xomush bo'lish zamon zaylimi? Sizga kichkinakkina iltimosim bor, bir shirin tabassum qiling maylimi? Faromush o'y surib o'tirmay g'amda yashamoq kerak ekan yorug', nimadir demoqchi bo'lgan, lekin rahmat hazratim, ajoyib she'r. Moskvadan sizga salom yo'llashmoqda. Alisher Uzoqovga o'xshaganmi orzuingizdagi inson demoqchi shekilli, nimadir demoqchi bo'lasizlar bor-ku. Jahon operachilaridan qaysi biri bilan duet kuylashni istagan bo'lardingiz demoqda Ulug'bek Otaniyozov. Aytib o'tdim, shu Andrey Bachelli bilan. Facebook aytib o'tdingiz. Agar Pavarotti tirik bo'lganida, hayot bo'lganida shular bilan o'tdim. Juda ham injiq odam bo'lgan deyishadi. Va pushti ranglarni yaxshi ko'rgan Pavarotti. Endi
har bir endi ular umuman. Yurtimizga kelganda konsertiga tushganmidingiz? Yo'q. Yo'q. Kelganmidingiz? Yo'q. Endi u paytda Pavarotti kelganida yosh bo'lganman. Kichkina edim. Operaga aytib o'tganimda 2011-yili sal qiziqish boshlangan operaga. Undan oldin umuman opera eshitmaganman. O'sha Bachelli kelib, hamma Bachelliga o'zicha chipta qidirib, operani tushungan, tushunmagan chipta qidirib yurganda, Anapoli degan qiz yaxshi fikr yozdi. Bizada shunaqa zo'r operada kuylaydigan xonandalarimiz borki, lekin Alisher Navoiy nomli o'sha opera balet katta teatr bo'mbo'sh bo'ladi. Birdan o'zingizlarcha opera tinglaydigandek Bachelliga palon pulga chipta xarid qildinglarda bir tanqidiy fikr yozdida Facebook orqali. Qay darajada jonli fikr bildirdi Anapoli? Endi Andrey Bachelli bu mega yulduz deb hisoblayman. Hozirgi kunda. Chunki juda ham ko'p hit ashulalarni ijro qilgan. Bizdan misol opera xonandalari shu yerdagilar ularni ashulalarini ijro qilamiz. Butun dunyo ijro qiladi. Va endi ularda bizikilar bilan tenglashtirish menimcha bu ozgina noto'g'ri. Yo'q, nimaga? Qarang, operada umrida katta teatrga kelmagan odam, mana shu Toshkentimiz yuragidagi katta teatrga kelmagan odam qidirib yuribdi Bachellini. U, menimcha Bachelli ijrosak bironta qo'shig'i ham bilmaydi. Endi men hammasi demoqchi emasman, tomoshabinlar orasida bir ikkitasiki yoki trend uchunmi yoki bo'lmasam o'zini nima deb aytishga ham hayronman. Bu holat qanaqa tasvirlashga. Agar tushunadigan odam bo'lsa, bu boshqa gap. Agar tushunadigan Bachelliga ana bu tushdi, bunga tushmadi desa, sal noto'g'riroq deb o'yladim. Meni fikrim. Chunki baribir Andrey Bachelli, bu Andrey Bachelli. Butun dunyoda hozir birinchi o'rinda turadi. O'zimiz anaqa xonandalar bilan tenglashtirish ozgina noto'g'ri deb o'yladim. Lekin eng achinarlisi shundaki, ko'p konsertlar bo'ldi. Misol, Anna Netrebko yaqinda tashrif buyurganda, shu Alisher Navoiy katta teatrda konsert bergan, Yusuf Eyvazov turmush o'rtog'i bilan. Shunda ko'p o'rtoqlarim, misol, o'zimizning teatrdagilar ham shu konsertga tusha olmaganda, chipta yo'q bo'lgan. Yoki juda ham qimmat bo'lgan, mana shu teatrda ishlaydigan odamlar mana shu oyligiga unaqa bilet misol chipta ola olmaydi-da. Zo'rg'a mana shu konsertga kira olgan bizda teatrda ishlaydigan misol dugonalarim, o'rtoqlarim aytdiki, eng achinarlisi shuki, umuman operani tushunmaydigan odamlar birinchi, ikkinchi qatorda o'tirib, konsert bo'yi faqat telefonini titkilab o'tirganda. Mana shuni gapirmoqchiman. Shu juda ham achinarli. Biz misol ko'p shuni tushunadigan odamlar tusha olmagan shu konsertga. Chunki biletini, mana shu chiptasini juda ham qimmat qilishgan. Lekin boshqalar umuman tushunmaganda, qizlar, bolalar kirib, butun konsert bo'yi mana shunday o'tirishganda. Juda ham achinarli holat menimcha. Pont uchun ham bo'lishi mumkin-da, mana bular. Shu rasmga olishadi. Qo'yadi internetga shu konsertda bo'ldim. Что Men shuni aytmoqchi bo'ldim sizga. Men ozgina tushunmay qolman. Aha. Mana Bachelli borasida ham shuni aytmoqchi bo'ldim. Bittakta xonandalarimiz qo'yyaptiki, o'zi to'g'irlab pop yo'nalishda qo'shiq ayta olmaydi-da. Lekin nomi mashhur. Bachelli deb chiptalarni rasmini qo'yishsa, rosa kulgim ham qistadi-da. Siz avvalambor pop yo'nalishda qo'shiq kuylash uddalab qo'ying. Keyin isbotlab qo'yingki, 1-2 marta operaga tushganingiz isbotlab qo'ying. To'g'ri, umuman tushunmaydigan odamlar mana shu biletini rasmga olib anaqa Facebook yoki Instagram ijtimoiy tarmoqda reklama qilishdan nariga o'tishmayapti. O'sha 5 minutlik nima uchun, nima deydi, 5 minutlik punkt uchun deymiz-ku. O'sha narsalar ham bor-da. Shuni aytmoqchimanki, umuman operani tinglash bu umuman boshqa bir tinglash san'ati ham bor aslida. Misol olib qaraganda, mana yaqinda bizda open air bo'lgan. Shunga tayyorgarlik juda ham katta bo'lgan. Shu 88-chi sezon ochilishi bo'lgan teatrimizda. Shu open airda bir kun avval bizda repetitsiya bo'lgan. Repetitsiya qanday bo'lgan? Hamma kirib, misol
endi ochiq bo'lgan, hamma kirib tinglab qarsaklar chalib, misol 2 marta repetitsiya kechgacha bo'lgan. Tinglasa bo'lardi hammasi. Shuni farqini bildimki, ertasi kuni konsertimiz bo'ldi. Ertasi kuni endi chipta bo'yicha chiptalar ham arzon bo'lmagan konsertga 100 mingdan boshlab, 100 ming so'mdan boshlab 1 million 300 minggacha. Birinchi qatorlari VIP joylari 1 million 300 ming bo'lgan asosiy joylar. O'shanda tinglovchilarni farqi juda ham katta bo'ldi. Mana shu bir kun avval kirgan odamlar umuman boshqacha qarsak chaldi, bilasizmi? Men sezyapman sahnada ijro qilyapman. Raqsga tushadigan joylari ham bor edi. U Silva bir tsiganka qiz bo'ladi. O'shanda ko'ynagimni anaq qilib raqsga tushadigan joylarim bor edi. Shunda repetitsiya paytimizda oddiy xalq kirganida shunaqangi bir tabassum bilan, xursandchilik bilan qarayapti, shunaqa ko'zlari bilan qarayapti. Shunaqangi qarsak cholyapti shu joylarda. Lekin ertasi kuni konsert berganimiz kuni mamda qarsak bo'ldi, bo'ldi. Unaqa bir xursand bo'lib odamlar, mana shunaqa bir bravo degan narsalar uncha bo'lmadi-da. Tushunasizmi? Farqini o'shanda sezdim. O'sha hammalar open air-ga kirdik deb xuddi shunaqa Andrey Bachelini konserti, Anna Negrepkani konserti, xuddi shunday bo'lgan. Bir muddatlik reklamada endi men shu konsertda bo'ldim. Open air-da bo'ldim. Biz shuni sezamiz. Biz sahnada turamiz, qarsak oddiy xalqni, misol mana shu ko'chada o'tib ketayotgan odamlarni, mana bitta aylanib ketib, anaqa tinglayotgan odamlarni qarsaga umuman boshqa, ertasi kuni umuman boshqa, shunda sezildi. Tushunarli, tushunarli. Yana o'sha qo'shiq Yodgor Mirzajonov bilan aytgan ashulangiz ham zo'r chiqqan demoqda. Umidjon Muqimov Shirnopa qo'shig'ingizni eshitaman deb qo'shimcha qildi. Akram Sharipov Amerika Qo'shma Shtatlaridan so'ramoqda. Hayotda nimani yo'qotishdan qo'rqasiz? Nimani yo'qotishdan? Endi yaqinlarimni yo'qotishdan qo'rqaman. Kelgan ovozimni do'st saqlasam. Ovoz. Endi asosiy men professiyam mana shu bo'lgani uchun qo'rqaman. Shirin opera tinglash uchun 3 sababni ko'rsatingchi. Nimaga aynan inson operani tinglash kerak? 3 sabab sizningcha. Agar bizda yoki butun dunyo bo'yicha umuman inson zoti nimaga opera tinglash kerak? 3 sabab sizningcha. Menga misol juda ham yoqadigan tarafi bu kompyuter umuman ishlatilmaydi bizda. Kompyuter bir qanaqadir nima kompyuter vazifasi va aralashuvi yo'q. Mikrofonlar yo'q bizda. Teatrda mikrofonsiz ashular ijro qilamiz. Haqiqiy ovoz faqat biz sahnada bo'ldi. Va haqiqatan o'tkazishlaydi. Misol, mikrofonni balandroq qilib qo'ying deish mumkin boshqa bir anaqalarda. Demak, sof ijroni tinglashimiz uchun mikrofon yo'q, kompyuter aralashuvi yo'q. Tushunarli, yaxshi sabab. Ikkinchi sababi misol spektaklimizda juda ham qiziqarli bo'ladi. Nima bo'ladi? Kichkina bir kitobni o'qigandek bo'lasiz yoki bir kinoni ko'rgandek bo'lasiz. Spektakl ham jonli, ham musiqa, 70 tacha odam orkestr chaladi. Bu yerda sahnada misol ham aktrisa sifatida, ham opera xonandasi sifatida ijro. Demak, bunday umumlashtirsak bo'ladi. Ovoz va harakatlarning mutanosibligi. Aha, tushunarli. Demak, original va ajoyib bir tomoshani aytyapsiz. Ovoz va harakatlarning ham musiqa bo'ladi. Ham musiqa mutanosib. Musiqa yana ham misol hamohangligi. Ha, musiqa yana ham misol odamni boshqacha aniq jalb qilib qo'yadi-da. Misol tragichiskiy joyi bo'lsa, musiqa bir tragichiskiy bo'lsa, o'shanda yana ham bir fantaziya anaqa bo'ladi-da odamda. 3-chi sabab, juda zo'r sabablar. 3-chi sabab nima odam dam oladi, bilasizmi?
sizdan misol charchagan bo'lsangiz, hamma narsani esingizdan chiqarasiz mana shu paytda. Operani boshlanib tugagungacha umuman xayolingiz faqat mana shu anaqada spektaklda bo'lishi kerak. Agar ko'rmasangiz, agar chalg'isangiz, telefoningizga yoki bir nimadirga chalg'isangiz, bo'ldi, ketdi, xayolingiz buzilsa, tushunmaysiz, nima ketayotgan, nima to'g'risida ketayotganini. Odam ruhiy qandaydir dam oladi. Xayollarimiz, umuman hamma narsa. Men misol kirsam, operaga spektaklga, chet elga borganimda birinchi o'rinda o'sha davlat teatrida qaysi spektaklda ketayotganini ko'raman. Сразу келген ана чипталарды сатып аламан, чөнки кыйын болот чипталар. Бары алдынан сатып аламан. Келген кираман, чөнки мен умуман жүтө ям, мисал маза кылам, дам аламан. Башыдан ахыргача мен шу жанды эшитип, көрүп, жыгылап, шуну арасында ар кыл анакалар болот да. Ар кыл историялар болот да, эми спектакльда. Трагический болот, яки комедийный болот, күлөсүз, яки жыгылысыз. Chiroylisiz juda ham Shirin opa demoqda Yulduz Hayitova. Kabilov Damir. Qanday kitoblarni o'qishni tavsiya qilasiz demoqda? Qaysi kitoblarni? O'zim to'g'risini aytsam, kitoblarni juda ham kam o'qiyman. Chunki bilmadim, menga ko'pincha kitobni o'rniga mana shu spektakldan ko'rish yoqadi. Kechki ham uyda misol ko'p har xil spektakllarni ko'raman. Internet, YouTube'da har xil spektakllarni ko'raman. Ular misol kitobda ham yozilganda, mana shu spektaklda. Kinoda ham ko'ramiz endi. Kitobsiz fikrlaringiz sayozlashib qolishidan qo'rqmaysizmi? Sayozlashib qolmaydi deb o'ylayman, chunki biz o'qiymiz misol konservatoriyada mana shu har xil kompozitorlar to'g'risida, operalar to'g'risida, maqomlar to'g'risida ham o'qiganmiz. Ko'p narsa juda ham qiziqarli bizda tugamaydi-da tarix operada. Mana shu boshlanishi, qanday anaqa bo'lgan, kompozitorlar to'g'risida, qaysi spektakllarni kim ijro qilgan, nechinchi yil ijro qilgan, qanaqa tarixi bo'lgan bu spektaklni. Biz o'zimiz opera hayotimizda juda ham ko'p narsalar bor, qiziqarli. Tushunarli. Azamat Buxorodan salom yo'lladi, Ravshanbek Sankt-Peterburgdan salom yo'llamoqda. Shirin opa, hayotdagi maqsadingiz, nimalarga erishdingiz demoqda Omadbek? Hali hamma narsaga erishganim yo'q. Endi bir mana shu operada qandaydir hayotim endi sahifasi ochilishi deb o'ylayman. Hali juda ham ko'p narsalarga erishishim kerak. Eng asosiysi, boshida albatta juda ham qiynalganman, chunki bu yerda o'qituvchi topa olmaganman, o'zimga ustoz topa olmaganman. Undan so'ng kelgan mana shu Sankt-Peterburgda o'qituvchi topdim o'zimga, shularni maktabi to'g'ri keldi menga, ovozim umuman boshqacha ravishda ijro qilishni boshladim. Bu meni erishgan katta yutug'im deb o'ylayman. Mana shu o'zini o'ziga to'g'ri keladigan ustozni topish bu juda ham qiyin. Operada. Nimaga Muyassar Razzaqovada o'rganmadingiz? Muyassarovada o'qiganman boshidan. O'qiganman. Bilmadim, ozgina maktabimni to'g'ri kelmagan. Tushunarli. Kamola Faniyatr yozmoqda. Kamolaxon. Kamola opa. Assalomu alaykum. Kamola Faniyatr yozmoqda. Shirin, salomlarim sizga. Ko'rganda juda ham xursandman. Shirinni ovozga gap yo'q, Moskvada Kremlni zabt etdi. Hamma qoyil qoldi. O'zbekistonda shunday akademik ovozlar borligidan xursandman demoqchi ekildik. Bular 3 ta nuqta bo'lib qolgan bu yerga Kamolaxon. Kamola opa bilan Moskvada ko'rishdik. Ular juda ham zo'r Faniyatr. Anaqa ovozimni ham tekshirib ko'rgan Kamol opa. Juda ham zo'r faniyatr hisoblanadi. Mana bular muxlis sifatida fikrlarini bildirdi Kamolaxon. Aynan o'sha konsert bo'layotgan mahalda ham menga ma'lumotlar aytib turdi bular. Haqiqatan Kremlda hali bu qadar go'zal o'zbekona kecha bo'lgan emas degan fikrni ham Kamolaxon aytdi. Xalqimiz juda ham xursand bo'ldi. Va yuksak darajada o'tgani bizni xursand qildi. Albatta.
Ijodingizga omad tilamoqda Samirichka. Orzulardagi insonni hali uchratmabdimi, demoqda Ravshanbek. Orzingizdagi insonni uchratdingizmi, yo'qmi? Yo'q, endi xudo xohlasa balki. Hamidbek so'ramoqda, maktablarda necha baholarga o'qigansiz? Maktabda 4ga o'qiganman. 3ga, 2ga, 3. Yo'q. Endi bu yerda qanaqa bo'lgan? Balki agar ashula aytmaganda 2 qo'yishardi balki. Endi o'qituvchilar ham har doim ashula aytkizardi. Matematikada necha olgansiz? Matematikadan 4 olganman. Rostdan, yaxshi o'qiganmisiz? 4ga bitirganman matematikani. Qaysi fanni hech o'qigingiz kelmagan, rostini ayting. Bu matematika, fizika, kimyo. Shularni. Juda qiyin bo'lgan. Aha, Kavkazdan sizga salom yo'llamoqda Namozov G'ayratbek. Siz uchun eng birinchi ustozingiz kim? Birinchi ustozim dadam, hozirgacha birinchi tinglovchim ustozim. Hamma ashulalarni hozirgacha dadamga eshitib ko'raman. Dadam aytadi, "Mana shuni ayting, buni ayting, buni yaxshi aytdingiz, bu yerda intervyuda mamnun qilib o'tirdingiz, bunaqa gapirdingiz, noto'g'ri gapirdingiz" deb mana shu yoshligimdan. Aka-ukalaringiz bormi? Bor. 3ta akam, 3ta opam. 7-chi farzand. Oxirgisi. Shuning uchun eng erkatoyi. Qolganlar ham san'atni tanlaganlar bormi qolganlarning ichida? Yo'q, hech kim. Hamma boshqa yo'nalishda. Aha. Ular dadam xohlagan san'atga. Aha. San'atga. Tushunarli. Opakalaringiz o'rtasida kim sizning san'atingizni ko'proq qadrlaydi? Hammasi. Hammasi opera tinglaydi. Yo'q, meni. Umuman qiziq menga san'atga o'zi aslida. Meni ko'rishadi, televizorda ko'rsatishda meni ko'rishadi. Damir yozmoqda, agar sizda faqatgina bir xatoni to'g'irlash imkoni berilsa, qaysi xatongizni to'g'irlaysiz? Yaxshi savol, Damir. Yaxshi savol. Juda ham yaxshi savol, lekin bilasizmi, menda shunaqa bir xarakterdi anaqam bor. Hech qachon nima qilishimdan qat'iy nazar, hech qachon afsuslanmayman. Bu judayam qiynalamanda kelgan. Lekin biron nima qilishdan oldin yaxshilab o'ylanib ish qilaman. Demak, o'sha xato qilmaslik choralarini oldindan ko'rasiz? Oldindan ko'raman. Judayam bir qaysidir oxirgi anaqa kelishim judayam qiyin meni. Juda ko'p o'ylanib, unaqa qilaymikan, bunaqa qilaymikan deb hamma o'rtoqlarimdan, dadamdan, ayamdan so'rayman. Yaqinlarimdan maslahatlashamanda. Qanaqadir ish tutishdan oldin. Tavakkalchilikchi? Tavakkalchilik qo'rqaman. Riskovat qilmayman. Nima ko'p o'ylab, keyin xulosa qilib, keyin shu ishga qo'l urasiz. O'zingizcha ham xatolaringiz haqida o'ylaysiz. Mana shu joyda xato qildim, shuni to'g'irlashim kerak. Yoki bo'lsam, umuman mana shu xatoni boshqa takrorlamaslik kerak degan xulosaga kelish uchun bir o'ylanib turasizmi? Juda kam. Juda kam. Endi nima, umuman xato qilmayman deb o'ylaysiz? Yo'q, balki xato qilarman, lekin uzr so'rashdan hech ham anaqa qilmayman. Kimdir dilini og'ritishdan juda ham qo'rqaman. Uzr so'rashdan ham uyalmayman, misol hech qachon. Lekin bu gaplarni gapirasizmi, o'zingiz amal qilmaysiz? Yo'q, qilaman. Amal qilasizmi? Qilaman. Uzr so'rash odamni dilini og'ritishdan juda ham qo'rqaman. Sodiqjon Abdullayev bizga Facebook tarmog'idan yozmoqda, intervyu uchun rahmat, alohida yo'llamoqda. Ota-onangizga aytgan insonga turmushga chiqasizmi, demoqda Qorayev. Bizda oilada unaqa narsa yo'q, lekin kimdir mana shu dadam har doim aytadi, shu qizim kimni tanlasa men o'shanga ishonaman, shu insonga beraman. Hamkasbingizga turmushga chiqishingiz mumkinmi, operachiga? Yo'q. Nimaga? Bilmadim, san'atkor bo'lishni xohlamayman. Nimaga? Endi ko'p anaqalar bo'ladi, har xil sportlar bo'ladi deb o'ylab bilmadim. Umuman san'at sohasida nimasi aloqasi bo'lmasin. Shunaqa xohlayman. Tadbirkor. Umuman boshqa ish bilan shug'ullanish kerak. San'atkorman.
shunchaki oddiy inson. Fermer deylik, bog'bon. Men faqat men fermer yoki bog'bon. Balki madam, lekin biz endi ko'rishib qolishimiz juda ham qiyin bo'lsa kerak. Nimaga? Endi ko'pincha shu keyinchalik Yevropalarga ko'p borib turaman. Shu davlatlarga balki aloqasi bor inson bo'lar balki. Chunki turmush o'rtog'im agar bu yerda faqat ishi bo'lsa, ko'rishimiz endi qiyinroq bo'ladi-da, qandaydir. Chunki kelajakda, xudo xohlasa, mana shu Yevropalarda ishlash niyatim bor. Tushunarli, yeting niyatlaringizga. Irismetov 93 yozmoqda. O'zingizni boshqa kasbda tasavvur qila olasizmi? Endi umuman bir ashulachi bo'laman deb o'ylamaganman. Boshida orzuim stvardessa bo'lishi. Chunki stvardessalar chiroyli, qandaydir chiroyli bo'ladi. Bilmadim, orzuim shunaqa edi. Bayramlar juda qo'pol ham bo'ladi. O'zbekiston havo yo'llarida bir necha bor duch kelganman. Ayrim stardessalar muomala madaniyati, bilmadim, xuddi ular go'yoki osmondan tushib qolgan yoki qaysidir nimalarga ishonadi-da. Endi qo'shtanoq ichidagi oshiqlarigami yoki endi bilmadim. Ko'p shunaqa eshitganman, lekin hech menga unaqa tushib qolmagan. Shaxsan men o'zim guvoh bo'lganman va xalq tilida tankalari deymiz-ku, endi ayrim tankalar uchuvchilar sanaladi, ayrim tankalar yana boshqa o'sha sohani boshqa joylarda ishlashadi. Shuning uchun bizni tomosha qilib turgan, demak, O'zbekiston havo yo'llari xodimlari bo'lsa, shuni ham inobatga olasizlar degan umiddamiz. Mana shu ayrim stardessalarni, hammasi demayman, ayrim stardessalarning axloqiga, xulqiga e'tibor beringlar iltimos. Juda qo'pol muomala, lekin o'sha uchayotgan o'zimiz odamlar ichim achib ketadi-da. Shuning uchun shunaqa narsalar ham bor. Tushunarli. Kabutardek charx urib qo'shig'ini aytsan demoqda Karayev. Nimadan? Nimagadir bu qo'shig'ingiz shunaqa qo'shiq bormi? Bo'lardi, eska shundan. Ruxsonam aytgan Germaniyada sizga Erkin Official salom yo'llamoqda. Qachon kelasiz Germaniyaga demoqda Erkin Official? Martda borgandik Germaniyaga. Yashang. Ismlarni kim qo'ygan demoqda Hamidbek? Dadam. Dadangiz. Va hamma narsani dadangiz hal qiladi. Tushunarli. Tushunarli. O'zingizga yoqqan qo'shig'ingiz demoqda Omonbek? Ko'p. Ko'p. Namozov so'ramoqda. Ushalmagan orzingiz bormi? Ushalmagan. Endi hayot to'xtab qolmayapti. Hali yoshman. Xudo xohlasa orzularimga erishaman deb o'ylayman. Balki bu qarigan chog'larimda aytishim mumkin, bu savolga javob berishim mumkin. Balki ushalmagan orzularim. Jahlingiz chiqsa agar, operadan ham foydalanasizmi deb o'ylab qoldim. Ijro qilish taraflama? Yo'q, jahlingiz chiqdi. Alamingizni operadan ham olasizmi? Yo'q. Nimaga qo'shiq kuylab ketmaysizmi jahli chiqqan? Yo'q. Yo'qmi? Chiroy, nima qilasiz jahlingiz chiqsa? Indamayman. Mana Baxtuz yozmoqda. O'zbekiston havo yo'llarining qizlarining burni osmonda. Endi shuda osmonda yuribmiz, burnimiz osmonda deb o'ylashadi-da Baxtuz. Bu juda noto'g'ri tushuncha. Chunki osmonga parvozga chiqqan samolyotning qo'nishi ham bor-da, shuni ham inobatga olish kerak qizlarimiz. Sizning ovozingizga ovoz qo'shilsin demoqda Nargiza Qurbonova. Otangiz qaysi sohada mavjuda so'ramoqda, dadangiz kim degan savol berdi. Dadam hozir nafaqada, pensiyada endi, oldin quruvchi bo'lgan sohasi. Baggoza 077 Amerikadan salom yo'llamoqda sizga. O'z mehnatingiz bilan nima qilgansiz operadan tashqari demoqda Zafar. Mehnat, shu opera menda faqat unaqa bir boshqa sohalarda mehnat qilmagan. Bizda judayam katta mehnatni talab qiladi opera. Agar operaga kirib kelgan bo'lsangiz bo'ldi. Faqat shu bilan yashashingiz kerak. Estrada yo'nalishga ham keyinchalik o'tishingiz mumkinmi demoq Ferozbek? Yo'q. Operadan estradaga o'tgan san'atkorlar
judayam kam. Judayam. Operaga bir qaysidir anaqasiga erishgan odam estradaga hech qachon o'tib ketmaydi. Balki nimadirlarga erisha olmagan odam operada estradaga o'tib ketishi mumkin. Tushunarli, yaxshi javob. Eldorbek Sapayev yozmoqda. Qoraqalpog'iston haqida nimalar deya olasiz? Qoraqalpog'istonda shu kungacha bo'lmaganman hali. Juda ko'p hamma viloyatda bo'lganman, faqat Qoraqalpog'istonga bormaganman. Tushunarli. Andijondan sizga Abdulov 010 salom yo'llamoqda. Omadbek, eng baxtli kuningizni so'radi. Eng baxtli kunim shu dunyoga kelganimda bo'lgan. Tushunarli. Bo'lgan kunim. Dilshod Yorqinov Samarqanddan sizga salom yo'lladi. O'zbek milliy taomlaridan tayyorlab turasizmi demoqda Nargiza Qurbonova. Umuman bu endi o'zimdan bazanda anaq qilish xohlamayman, to'g'risini aytaman. Vaqtim juda ham kam bo'ladi. Ovqat o'zim ovqat qilishimga misol 2 oyda bir qilishim mumkin, 3 oyda bir qilishim mumkin. Unaqacha bazanda emasman, lekin qilaman ovqat. Osh, misol gampan, uyg'ur taomlarini qilaman. Shirinliklar qilishni yaxshi ko'raman. O'zim yemasam ham uydagilarga qilishni yaxshi ko'raman. Ha, sizga. Chunki menimcha ismingizni o'zi sizni to'ydirib qo'ygan shirinlikdan. Balig'imizdan yeb ketinglar, mehmon bo'lib kelinglar deyapti Qoraqalpog'istonlik muxlislaringiz. Sapayev Eldorbek. Hayotda kimnidir chin dildan sevganmisiz demoqda Eldorbek. Rostan ayting. Endi uchra. Demak, hali chin sevgini tuyib ko'rmadingiz, tushunarli. Demak, Piyozovga fikringizni so'ramoqda Eldor 1438. Jenizbek Piyozov. Juda hurmat qilaman shu san'atkorni, opera xonandasini. Ko'p birga bo'lamiz tadbirlarda, mana Moskvada ham birga bo'ldik. Ham xarakterlari ham yaxshi. Inson. Yordamni hech ayamaydi hech kimdan. Kalam bor, bir katta zang bo'lamiz. Ovozi ham juda ham chiroyli. Hamma mana shu Kremlda ham juda ham bir anaqa o'ziga hammani qaratib oldi. Mendan oldin ashula ijro qildi, sahnani orqasida qarab turdi. Anaqa bir aktyorlik mahoratlari juda ham kuchli. Irismetov o'zbek qizlarini ko'klarga ko'tarmoqda. Bizning O'zbekistonimizga hech kim yeta olmaydi. Aqlli, kamtar, o'zbek qizlari omon bo'lsin deboqda. Shu joyda Instagram bizga, demak, 1 daqiqadan 2 daqiqa, 1 daqiqa vaqtimiz qolganini ma'lum qildi. Azizlar, xayrlashing, tushlar ko'rasizmi? Tushlar ko'p narsalar oldindan bildiradi deboqda. Masalan, tog'lar balandlik, yuqorilash, shamol qarshiliklar demoqda Baxtuz. Tushlarga ishonasiz? Mana shunday belgilar bildiradimi? Ishonaman. Menda har doim tushlarim o'ngidan keladi. O'ngidan keladi. Masalan, har qanday bo'ladi. Misol, ko'pincha aytishadiki, ayol kishining tushlari umuman teskari bo'ladi deydi. Lekin menda oldin anaqa bilaman nima bo'lishini. Yaxshi savol berdi Farhodjon. Assalomu alaykum. Operani tushunmayman. Italyancha kuylaganda shu asarni o'zlari tushunadilarmi yoki faqat kuylaydilar xolos? Yo'q, tushunamiz. Tushunasizlar. Ma'nosini. Ma'nosini albatta. Tushunasizlar. Bizda juda ham vaqtimiz kam qoldi. Biz yana bir marta efir qilamiz. Azizlar, jonli ijro tinglash istagidagilar bo'lsa, bizda bir necha daqiqa bor. Keyingi ikkinchi qismimizda Insta Live davom etadi azizlar. Time to say goodbye. Bye, Isaac and mon on my. Where do you sit to conte? No conte. At last, I'm the